Yani tasavvur qiling, hammasini eshik-meshik yurib, sen nima deb qo'yding, nima deb qo'ymading, unaqa dedingmi, demadingmi deb. Ya'ni madaniyat hozir qayerga qaratdi? Serialga ham siz javob beryapsiz. Odam ko'chada birovga hammaga ehson qilsa, menga ehson qilmading deb e'tiroz bildirilmaydi-ku. Bersa rahmat deb ketiladi, bermasa qo'yilmaydi. Menga nima bermayapsan deyilmaydi. Jahongir Otajonov faoliyati. Bugün kunda qo'shchilikdan o'tmaganda men bu savol sizga bermagan bo'lardi. Ha, ashulachiman men senga. Ashulachim odam. O'zini butun xalq so'kib yotibdi, lekin shuni ep ko'ryapti. Shuni bemalol qilyapti shu ishlarini. Va kimlarni qo'rqitib yuborishi mumkin bu degan savollar tug'iladi-da, kim qo'rqib ketadi bunaqa narsadan? Nimaga indamayapsanlar? Mana shunaqa qilyapti-ku bu, chiqyapti, efirga mana shunaqa chiqyapti yoki internetga mana shunaqa bema'ni hunarlar qilyapti. Nimaga indamay o'tiribsanlar? Hurmatcha qilig'ing bo'lsa, uyingga borib podvalda qil shuni. Sen millionlarni ergashtirib qo'yding. Istab-istamay orqangdan. Qolgan ham birontasini hech kim eshitmaydi ham. Mana shu joyini kesib, varillatib hamma yoqda aylantirishadi. Madaniyat vazirligi bog'chopa emasda. Internetni ko'rgansan, so'kib yotib, million nima ularga chora ko'rmayapsan? Nimaga bunga boshqa hech kimga chora ko'rmayapsan? Mana misol uchun deylik, ko'pincha kaniza hurmatcha qiliqlari serialing u, kanizing bu, anuning manbi, kliplaring bunaqa. Million konsert bersa, men telefonim teshilib ketadi, bilet top berdim. Mana shu ma'naviyatdan gapiradiganlar o'zi so'raydi mendan bilet. Ularga nisbatan o'zi ko'p, shular urchityapti uni. Qaqa qarayapsan, do'rgani bilan biz uni tegirmoniga suv qo'ymayapmiz uni. Biz uni qo'llab-quvvatlamayapmiz. Haddingiz qayergacha? Majburiyatingiz qayergacha? Va nimaga siz televideniyega hukmingiz yoki qaroringiz yoki e'tirozingiz etib yoki taqiqingiz qo'ya olasizmi? Qo'ya olmasangiz nimaga? Mahallada o'g'irlik bo'lsa uchastkaga ish qishadi-yu, MVDni vazirga borishmaydi-yu. Ko'chada bir taksist jinoyat qilsa, transport vaziriga bormaydi-ku hech kim. Oke, choy achi damlab qo'yibsiz. Xatoingiz mana shu. Shunaqa bo'ldi. Mayli, mayli. Shu qo'ydim ham birdan mana shu o'sha obkom bolam ayolimga keldi-da, shunaqa yig'ladim endi o'tirib. Nima qilaylik? Mana savol, nima qilaylik? Yor-yor ko'rsatuvga munosabatingiz qanaqa? Respublikamizda bugun kadrlar tanqisligi bo'lmaganda men vazir bo'lib o'tirmasdim. Yangi qoralayotgan qo'shig'imiz bor. Ashulachimisiz? Ha, esimga tushib qoldi hozir ashulachilik. Sochingni mayda ursang, ochilib ketasan yorim. Men bilan suhbat qurmay qayrilib ketasan yorim, aytgin senga nimam yoqmaydi. Xo'sh, bularga nima degan bo'ladi? Bularga faqat va faqat alam qilsin degan bo'lardi. Rejalari, g'oyalari amalga oshmay qolganiga alam qilsin degan bo'lardi. Boshqa gap yo'q. Agar siz sayohat qilishni yaxshi ko'rsangiz va ta'tilingizni o'zingiz rejalashtirmoqchi bo'lsangiz, Aviasales xizmatidan foydalaning. Aviasales yordamida siz dunyoning istalgan nuqtasiga eng arzon narxda chiptalarni topishingiz mumkin. Telefoningizga ilovani yuklab oling yoki saytga tashrif buyurib, keng funksional xizmatlar hamda avia chiptalar narxining xilma-xilligi bilan tanishib, o'zingiz uchun yaxshi variant qidirib toping. Aviasales tez va arzon sayohat. Assalomu alaykum, Cho'tka TV kanali doimiy kuzatuvchilar, barchalar bilan g'oyibona ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Bu safar ham biz mehmon tanladik. Biroz noodatiyroq suhbat bo'lishini oldindan va'da beraman suhbatdoshimga ham va siz tomoshabinlarga ham. Demak, suhbatdoshimiz Ozodbek Nazarbekov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hozirdagi o'zingiz va bizni kuzatadigan muxlislarni ko'rishib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum, qadrli Cho'tka TV muxlislari. Qadrli muxlislar, hammanglar bilan mana shu uzoq kutilgan Abdulvosit bilan bir necha yildan beri bu kunlarni kutardik, mana nasib qildi. Fursatdan foydalanib barcha bizni eshitib turgan, tinglab turgan qadrdonlarimiz, muxlislarimiz, do'stlarimiz barchalarga eng yaxshi tilaklarim, ezgu niyatlarim. Hamma orzu umidlarga yetishish
baxtiga muyassar bo'linglar. Eng avvalo yurtimiz tinch bo'lsin, san'atimiz, madaniyatimiz gullab yashnasin, xalqimiz hamisha omon bo'lsin. Madaniyatda ham, Madaniyat vazirligida ham o'ziga xos ichki nizomlar bor, tartiblar bor. Bizda ham ichki nizom shunaqa bo'ladi. Siz bilan o'tadigan hozirgi vaqtimizni hech bir joyi kesib tashlanmaydi deyiladi va kesib tashlanmaydi. Bundan tashqari ham bilasan, ta'kidlab o'taman, bugun men siz bilan qayerdadir Madaniyat vaziri bilan qayerdadir ko'proq foiz men shunaqa tasavvur qilgan suhbatimizni Ozodbek Nazarbekov bilan suhbat qilmoqchiman. Agarda sizga mana shu shartimiz, ichki nizomimiz ma'qul bo'lsa, kameraga ma'qullab berasiz. Suhbatdan keyin olib tashlaydigan joyimiz bo'lmaydi. Avvalo olib tashlaydigan gap bilan gaplashmaymiz va gaplashilgan gaplarimiz olib tashlanmaydi. Hozir aka, rahmat. Birinchi beradigan savolim shundan iborat bo'ladi. Ozod aka, vazir bo'lishlik mazza ekanmi, xonanda bo'lishlikmi? Xo'p. Savol g'alatiroq bo'ldi. Mazzaliga qaraganda albatta xonanda bo'lib, erkin ijod qilib, umuman erkin faoliyat yuritish tabiiy qulayligi ancha yuqori albatta vazirlik, vazir endi vazir degani bu ayniqsa bugungi kunda davlat idoralari xalqqa xizmat qilayotgan kunda bu mas'uliyat. U hattoki halovat joyida emas. Nafaqat u vaqt nuqtai nazaridan yoki umuman ish ko'lami kengligi, eng avvalo mas'uliyatni o'zi juda katta, butun boshli bitta katta davlatni madaniyat sohasiga javobgarlik. Bu tabiiy, o'zini bilgan odamni behalovat qilish aniq. Ozodaga sizga sovut bo'lmoqchi emasman, sizga himoyachi bo'lmoqchi emasman, xolislik bilan bir savol bermoqchiman. Sizga qadar bo'lgan vazirlarni bilganingizni sanab bering. Xo'sh, menga qadar bo'lgan vazirlarni, madaniyat sohasi vazirlarini. Mana hozir kunda men bilan shu birinchi ma'un lavozimda ishlayotgan Bahodir Ahmedov bilaman, vazir bo'lgan. Baxtiyor Sayfullayev ustozimiz birga ishladik. Men ma'lum bo'ldim, u kishi vazir bo'ldilar, shu paytda birga ishladik. Undan oldin ham vazirlikda ko'p faoliyat yuritganlar. Xo'p. Mahmud Mo'minovich ular mana bir qancha muddat vazir bo'lib faoliyat yuritdilar. Xudo rahmat qilsin, Jabborov bilardim. Qurbonov Rustam Javdatovich vazir bo'lgan paytlarimdan bilaman. Men asosan ko'proq o'sha Teshim Mo'minov, Abduqunduzovlarni davrlarini bilaman. Endi ko'proq men o'sha ulardan keyin o'sha Alisher Abbasovich, Aziz Hajayev vazir bo'lgan paytlaridan keyingilarini ko'proq. Xo'p, men bunga so'radim. O'shalar vazir bo'lgan paytdagi majburiyat va talablar va burch belgilangan o'zgarish bormi hozirgi vazirda? Ularga qo'yilgan talab va majburiyat va ularda qilinadigan ishlariga bo'lgan e'tibor sizdagi talab bilan farqi bormi? O'sha talablar, o'sha majburiyatlarmi yoki nima majburiyat bor sizda? Nima qilishingiz shartsiz? Dekuart mohir ustalar tanlovi shiori bilan tanilgan Dekuart kompaniyasi. Zamonaviy dekorativ qoplamalar, original ranglardagi lak bo'yoq materiallari, eshik, romlar va binolarning fasadlarini pardozlash ishlarida zarur bo'lgan a'lo sifatli Yevropa xom ashyolaridan tayyorlangan barcha materiallarni butun respublikamiz va qo'shni davlatlarga muqobil narxlarda taqdim etadi. Dekuart kompaniyasi aynan sizning xonadoningiz dizayniga mos mahsulotlarni tanlab berib, uni to'g'ri qo'llash borasida ham qimmatli tavsiyalarini ayamaydi. Ekraningiz ostidagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling. Dekuart mohir ustalar tanlovi. Nega javobgarsiz? Umuman davlat idoralarining faoliyati tubdan o'zgarib ketdi. O'sha davr bilan bu biz endi mana shu yangi davr vazir bo'lib kirib keldik. Mana hujjatlarimizda ham ko'rinadi, eski hujjatlarimizda. Boshqalarda ko'rinadi. Umuman ish ko'lami juda kam bo'lgan.
Qariyb 10 karra, 20 karra kam bo'lgan hozirgidan ko'ra. Umuman faoliyat ko'lamini o'zi shunaqa bo'lgan. Deyarli unaqa talablar, demak, yana qaytarib aytaman, faqat madaniyat sohasi emas, bu barcha sohalarda bugun 10 yil oldingi vazirlik bilan bugungi vazirlikni faoliyatida keskin farq bor. Keskin farq bor. Bu qaysiki hattoki vazirlar bir o'zini muassasalarini deyarli viloyatlardagi muassasalarini borib ko'rmaganlari ham bo'lgan umumanda. Lekin bugun biz hozir bir haftada eng kami 3 kun viloyatdamiz. Bo'lmasam bir hafta ham viloyatda yurib o'sha har bir hududimizga kirib borib har bir bizi o'zimizni muassasalarda ko'rib ko'zimiz bilan ko'rib muammolarini bartaraf qilishga harakat qilyapmiz. Xuddi shu boshqa sohalarda ham aynan vazirlik nuqtai nazaridan faoliyatda yer bilan osmoncha farq bor. O'tgan davr bilan bugun bitta narsa o'zgarmagan. Ya'ni qaysi soha bo'lishidan qat'iy nazar, o'sha vazirlik bo'lsa, masalan madaniyat vazirligi yoki bo'lmasa boshqa vazirliklar bo'lsa ham maqsad bitta bo'lgan. O'sha sohani rivojlantirish, ko'tarish bo'lgan. Hali ham shu maqsad o'zgargan. Maqsad demak, o'zgarmagan narsa bor. Men nimaga uzoqdan olib ketganim sababini aytaman. Bugun Ozodbek Nazarbekov qo'yilayotgan talablar, so'rovlar internetdagi yozuvlardan kelib chiqib, ko'rib chiqib aytaman. Qaysidir san'atkor kimdir urib qo'ysa ham Ozodbek Nazarbekov aybdor, qaysidir san'atkor kimdir so'kib qo'ysa ham aybdor. Yana nima aytaman tomoshabinlarimizga? Men Ozodbek Nazarbekov himoya qilmoqchi emasman. Oqlasinlar, haqiqatmi yoki bo'lmasam yo'q, bunaqa emas desalar uni javobini aytsinlar va tahlil qilib bersinlar. Nimaga bugun oldingi vazirlarga nisbatan bu tomonlama toshlar otilishi, ayblanishi, ya'ni madaniyat vaziri qayerga qaradi, serialga ham siz javob beryapsiz. Xalqchil tilda aytaman-da. Nega bugun shunaqa Ozodbek Nazarbekov degan nom yoki taniqli bo'lganligingiz uchunmi, hammaga dasturni bo'lgani uchunmi? Shunaqa yoki nega unaqa kimdir xato qilsa ham vazir javob berolmaydi-yu? Vazirda vazirlik bo'limlari ham bormi? Albatta. Nimaga ular javobgar odamlar emas-da, lekin faqat vazir. Kimdir urush qo'ysa ham, so'kib qo'ysa ham, xato qo'ysa ham, yalang'och chiqib qo'ysa ham, yoki serialda biron bir joyga ketib qolsa ham, faqat madaniyat vaziri aybdormi? Shunaqa bo'lish kerakmi o'zi? Endi bu nima deydi? Shu avvalo sodda xalqimizni haqli e'tirozlari, avvalo shundan kelaylik. Bu e'tirozlar haqlimi? Uni kim javobgarligi o ikkinchi masala. E'tirozlar haqli. Ya'ni xalqimiz tomonidan bo'layotgan e'tirozlar haqiqatda o'sha serial bo'ladimi, kliplar bo'ladimi, u yoki umuman xonanda, aktyorlarimiz o'zini tutishi bo'ladimi, ijtimoiy tarmoqlar orqali bir-bir bilan bo'layotgan munosabatlari bo'ladimi? Nima bo'lishidan qat'i nazar, o'zini o'sha bema'ni chiqishlari bo'ladimi? Tom ma'noda o'sha xalqimizga yoqmayotgan holatlarni xalqimiz o'sha qaysidir davlat idorasiga murojaat qilish kerak. Tabiiyki, Madaniyat vazirligiga murojaat qilish bu tabiiy, aniq narsa. Lekin biz bir narsani bilamizki, ko'pincha mana shu sohada ham ayniqsa o'zim atrofimdagilar ko'pincha gapiradi. Siz chiqib shuni men qaramayman. U televideniyaga biz javobgar emasmiz. Televideniyani efiriga biz javob bermaymiz. U telekanallar o'zi javob beradi, siz bo'lmaydimi? Deb men ko'pchilik kelishadi, men aytamanki, yo'q, bu xalqning e'tirozi. Bu xalq nima farqi bor? Bu vaziyatda kim hamma o'ziga xulosa chiqarib olish kerak. Ha, madaniyat vaziriga gapirdi-yu, bizga bo'lmadi-yu deb faoliyatni davom ettirishi mana shu joyi xato. Ya'ni boshqa u telekanal bo'ladimi, u O'zbek kino bo'ladimi, yoki boshqa tashkilot idoralar mas'ulmi bu yo'nalishlarga nima bo'lishidan qat'i nazar, avvalo o'sha xalq murojaat qildimi, xalq ehtimol xalq unga madaniyat vaziri javobgar emasligini bilmas xalqimiz. Lekin e'tirozi haqli-ku. Yo, haqli yo'ki, mahallada o'g'irlik bo'lsa uchastkaga chiqishadi-yu, MVD ning vazirga borishmaydi-yu.
qabulimga bepushlikdan aziyat chekayotgan juda ko'plab bemorlar murojaat qilishadi. Ularni homiladorlikka tayyorlashda mamalin va spiralin preparatlarini tavsiya qilaman. Hoziroq qo'ng'iroq qiling 71 kodi bilan 207-4147. Konsultatsiya va yetkazib berish bepul. Yo, men tushundim, gap unda ham emas. Mana masalan, ko'chada bir taksist jinoyat qilsa, transport vaziriga bormaydi-ku hech kim. Mana taksist jinoyat qildi, qayerga qarayapsiz demaydi hech kim. Tabiiy, bu aniq, bu gapingizga qo'shilishaman 100%. Bu ham endi misol uchun televideniya madaniyatiga qaramasligi, telekanallar nima deydi, o'sha xususiy telekanallar bormi, davlat kanallari bormi, bu bular o'zi mustaqil idoralar ekanligi va efir uchun ular javobgar ekanligini bilamiz, lekin buni aytib qutulib ketishdan nima manfaat? Nima manfaat? Yo'q, biz emas bu falonchi deb o'tib ketishdan. Gap mana shu nimada ketyapti-ku, mavzuda ketyapti-ku. Ya'ni bu madaniyat bilan bog'liq, ijod bilan bog'liq mavzuda ketyapti gap. Shuning uchun qaysidir ma'noda men ham o'zimni bir hech bo'lmasa o'sha tashkilotlarga bu e'tirozlarni yetkazib qo'yishda mas'ul deb bilaman. Hech bo'lmagan. To'g'ri aka. Hozir to'g'ri, men majbur emasman yoki bo'lmasa majburman deb ularga tushuntirib o'tirgandan ko'ra, do'st, to'g'ri murojaat bo'yapti-ku, do'st, to'g'ri. Lekin rivojlangan davlatlarga qarab intilayotgan odam sifatida yoki o'sha madaniyat vaziri sifatida biz tushuntirishimiz kerak emasmi-ku, ular qatga borib murojaat qilish kerak ekanligini. Biz muammoni yechimini qilsak, o'zbekchilik bo'lib qoladi. Xalqimga shu e'tibor haqiqatdan palonchi rahbar deyman, bunaqa narsa qo'ymanglar, xalqdan majbur murojaat bo'ladi deganlar kerak u ham. Undan tashqari u aynan manzilga, yuragiga murojaat qilish uchun tushuntirishlari bo'lsin. Mana shu intervyudan foydalanib, haddingiz qayergacha? Majburiyatingiz qayergacha? Va nimaga siz televideniyaga hukmingizni yoki qaroringizni yoki e'tirozingizni aytib yoki taqiqingizni qo'ya olasizmi? Qo'ya olmasangiz nimaga? Shularni hammasini tahlil bilan aytaylik, bugun buni tomoshabinlar ko'radi. Bugunki yana shu savol o'rnida aytay, o'zi umuman televideniya bugun kerakmi? Shuni ham javob berib keting. Oldin shu ishlarni tushuntirish kerakmi yo'q odamlarga? Albatta, bu eng avvalo xalqimizni o'sha yuridik savodxonligi o'sha xalqimizni o'sha nima deydi, o'sha yuridik sohada o'zlarining haq huquqlarini yoki umuman boshqa o'sha murojaat qilib turgan idoralarini vakolati, majburiyatlarini bilishi, bu albatta bu juda kerakli. Bugungi kunda albatta bunga ham kelamiz, sekin-sekin xalqimiz baribir huquqiy saviyasi ham o'sib boryapti kundan kunga. Lekin aytmoqchi bo'lganimki, bu gap bilan madaniyatga murojaat qilmay qolmaydi xalq. Ya'ni buni ming aytganimiz bilan buni yo'q, biz javobgar emasmiz, u efirga ketadigan joyda u kanallar o'zi mas'ul. U yog'iga biz faqat ijodiy faoliyat yuritishigagina ruxsat beramiz. Xo'p, kim javobgar? O'sha qayerga murojaat qilasiz? Kanalda ketayotgan bo'lsa, o'sha kanal javob beradi. Qaysi kanalda ketayotgan bo'lsa, o'sha kanal javob berish kerak. Yoki bir ijtimoiy tarmoqda, mana tasavvur qiling, bitta erkin ijodkor. Ya'ni bizni bironta tashkilotimizdan filarmoniyada oylik olmaydi. Biz bironta ansamblimizda ishlamaydi u. Erkin ijodkor. Faqatgina litsenziya oladi. Faqat litsenziyasini qo'shiq aytish uchun qo'shiqchimi yo'qmi bu deb ko'radi. Agar qo'shiqchi bo'lsa, unga men faoliyat yurg'izaver deb, demak, oddiy sodda aytganda, unga litsenziya beriladi. Xo'p, demak, Madaniyat vazirligi mana shu joyda vakolati tugaydi. Ya'ni litsenziya beradi, lekin u uyida nima ish qiladi? Ijtimoiy tarmoqqa chiqib olib nima hunar ko'rsatadi? Yo, qattadir qanaqa bir o'sha o'zining sahifalarida bir bema'ni qiliq, hurmacha qiliqlar qiladimi, boshqa narsa qiladimi? Xo'p, endi mana shu bunaqa vaziyatda hozirgi kunda buni qanaqadir bir qonuniy vakolatimiz yo'q. Modern Sergeli bu o'zbek va turk me'morlari tomonidan qurilayotgan zamonaviy va ko'p tarmoqli turar joy majmuasi. Eko bog, zamonaviy bolalar bog'chasi, sport majmualari, tibbiyot klinikasi, kafe, restoran va food courtlar. Bularning barchasi aynan mana shu majmuada.
Bundan tashqari, mingga yaqin avtomobillar uchun mo'ljallangan maxsus yerosti avtomobil turargoh xizmatingizda. Keng va shinam terasalar, savdo ko'ngilochar majmualari, Finlandiyadan keltirilgan zamonaviy liftlar, kamera nazorati hamda qorovul xizmatlari, bularning barchasi Oxygen Development kompaniyasining Modern Sergeli loyihasida. Modern Sergeli baxtli hayot kaliti. Hoziroq xonadon xarid qiling va 100% lik to'lov asosida 15% lik chegirmaga ega bo'ling. Shoshiling, xonadonlar soni cheklangan. Ekraningiz ostidagi raqamlarga murojaat qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling. Yani bizde qonuniy vakolatimiz yok. Misol uchun bir erkin ijodkor hiç qayerda biz endi bizde bir bironta idoramizda ishlasa ekan uni bir sen mana shunaqa noto'g'ri xatti-harakat qilsan deb bunga bir jazo choralarini qo'llab nimadir bir qonuniy asosda qanaqadir chora ko'rishingiz mumkindir. Lekin bizde ishlamaydi hiç qayerda erkin ijodkor u uyda o'tirib nimadir xurmacha qilib qilayotgan bo'lsa endi tasavvur qiling, hammasini eshik-meshik yurib bir sen nima deb qo'yding, nima deb qo'ymading, unaqa dedingmi, demadingmi deb. U avvalo o'z ichki madaniyatiga bog'liq inson. Birinchi navbatda o'zini ichki madaniyatiga bog'liq. U o'zini hurmat qilgan odam birinchi navbatda o'zini shunaqa kulgiga qo'yib, o'zini bir sharmanda qilib yoki o'zini o'zi bir shunaqa darajada ko'rsatishi xalqqa avvalo o'zini hurmat qilmaydigan odam. Shuning uchun bizi vakolatimiz bu o'rinda tanbih berish, ogohlantirish, xalq norozi bo'layotganini bildirib qo'yish. Albatta bu ishlarimizni qilyapmiz, sekin-sekin bari amalga oshiryapmiz. Lekin yana qaytarib aytamanki, baribir bu eng avvalo o'sha madaniyat sohasida faoliyat yuritayotgan odamning madaniyatsizligi bu. Ya'ni madaniyat, men madaniyat sohasining vakiliman deya turib madaniyatsizlik qilish bu. Eng avvalo, birinchi navbatda o'zi shu sohaga kirgan odam, men ko'pincha o'zim shogirdlarimga ham aytamanki, qanaqadir bir bo'ladi odamlarda bir fe'l bo'ladi, qanaqadir voz kechib bo'lmaydigan, qanaqadir u hammaga yoqishga majbur emas odam. Albatta kimdir qabul qilmaydi, kimdir yoqtirmaydi, lekin deymanki, hurmacha qilig'ing bo'lsa uyinga borib podvalda qil shuni. San millionlarni ergashtirib qo'yding istab-istamay orqangdan. Endi o'shalarga xiyonat qilma. Bo'ldi, orqangdan shu ergashib kelayotgan millionlarga xiyonat qilma endi. Endi haqqing yo'q. Kecha san hech kim bo'lmaganingda nima qilsang qilaverding, yuraverding. Lekin bugun millionlar senga ergashyaptimi? Senga taqlid qilyapti kerak bo'lsa millionlab odam o'z ixtiyori bilan seni konsertlaringga o'zi tashrif buyuryapti, o'zi seni qidiryapti, senga talpinyaptimi? Demak, endi ularni inobatga olib yashashga majbursan. Xo'p, keling faktdan atrofda aylantiraylik. Bitta faktni aytaman, misol keltiring. Mana shunday holat bo'ldi deb qarag'ida o'sha erkin ijodkorlardan kimdir qilganda biron-bir zararga olib kelishi mumkinligini tushuntirib keting. Hozir yetdingizmi mana xalqqa ergashtirding, to'g'ri? Bugun o'sha shaxsiy blogerlar bor yoki xususiy nimadirlar qilyapti, odamlarga tanilyaptida, i yomon odatlarga, qiliqlarga tortayotgan. Sizning g'ashingizga tekkani. Xo'p, mana birinchi navbatda eng nimasi kelinim, nima edi, qizim senga gapiraman, kelinim senga eshit. Bo'la qolsin. Jasur Mavlonov Sanjay bilan nimadir bo'ldi. Shu paytda o'sha Jasur men eshitmay qolgan ekanman, buja bir-biriga nimalardir bo'lgan ekan. Keyinroq menga yetkazishdi, keyin shu Jasurni chaqirdimda. Men aynan unga mana shu nima endi nasihat qildim, men to'g'ri sal qatoqroq gapirdim, boshqa qildim-ku. Bugungi yoshlarda mana shuni orqasidan PR qilish istagi ham bor-da. Ko'zga tushish, e'tiborga tushish istagi ham bor-da, shunaqa bema'ni. Hattoki men bir ikkita joyda ko'rib qoldim, eshitib qoldim, bolalar tushuntirib berishdi. Demak, u taraf ham rozi bo'lar ekan, bu taraf ham rozi bo'lar ekan, oldin telefonda urushishar ekan-da, keyin shartta shu joyda to'xtab turib, to'xta, buni internetda qilamiz derkan. O'zi urushib turibdi. Shu yerda ham PR esidan chiqib qolmasa ekan-da uni.
И тохта тохта зор урушияпиз дерганда, шуни энди интернетда қиламиз деб келдирган. Шу билан мана ахмол гарчиликларда энди ғирт ахмол гарчилик ишлар. Ана деса шу билан эътиборда тура. А меҳнат қил, эътиборда туриш учун ишла, у сани жиннилиging учун одамлар танимоқчи эмас. Сан ижодкор бўлиб майдонга кириб келгансан. Ижод билан сан фақатгина эътиборда тур. Бошқа нарса билан эътиборда туриш хаёлингга ҳам келтирма бу ёғини. Шу PR bilan, mana shu bular bo'lmas qiliqlar bilan odamlarni e'tiborda turaman dedimi, tamom. Endi o'sha man nazarimda shu ketdi, orqaga ketadi shu odam, ijodi ham orqaga ketadi. O'ralashib qoladi mana shunaqa bular bo'lmas. Yo'q, to'g'ri mehnat qilib, ijod qilib, maydonga asar qo'yib, halol bahona olib yashaganga nima yetsin, unaqa soxta, mana bunaqa narsalar. Shuning uchun men jasur ko'p qattiq qo'ydim, o'zi shundan keyin internetlarga ham chiqmaydigan bo'lib qoldi shekilli. O'zini panaroq qoldi sal. Mani shu doimiy talabim shu. Oldiga chiqdimi odam? Menga nima ergashmas, bir xil yoshlar bilan gaplashsam, menga ergashmasin deydi. Men uni sen ahmoqmisan, sen o'zingning gapingga o'zing, o'zingning butun faoliyatingga qarshi gap gapiryapsan. Yoshlar menga ergashsin deb chiqqansan avvalo maydonga. Lekin uni mas'uliyati bor. Senga ergashish kerak bo'lsa, mas'uliyati bor og'ayim. Shuni tushunish, o'sha shuni bugungi yoshlarimiz ehtimol sal katta bo'lib, balkim tushunar, balkim u yoshda biz ham aqlimiz yetmagandir bunaqa narsalarga. Lekin baribir yoshing ulg'aygan sari odam shu xalqim, elim, millatim, davlatim, vatanim degan tushunchalar qanaqadir mustahkamlanib borar ekan odamda, baribir befarq bo'la olmay qolar ekansan bunaqa vaziyatlarga. Shuning uchun hammasiga ham o'sha hozir qizimni gapirgan bo'lsam, kelinlaringa ham shu gap yig'ishtirib olish kerak. Hali vaqt bor. Hali bu millat aynigan yo'q, yig'ishtirib olish kerak, xiyonat qilmaslik kerak. Bu narsalar mani nazarimda shu millatimizni kelajagiga xiyonatdek tuyuladi mani nazarim. Sal qaysidir ma'noda or nomus, uyat, hayo degan bir tushunchalarni bugun sal chetlashishiga ham xizmat qilyaptida mana shunaqa hurmacha qiliqlar. Fojiyasi u qiliqlarda emas, u qiliqlar O'zbekistonda va o'zbek san'atkorlari tarafidan qilinayotganligida. Albatta. Munosabatingiz uchun rahmat. O'zingiz savollarga berayotgan javob bilan tilimdan tortyapsiz. Sanjay eslatdingiz, bizda bor fakt, men rejissyordan iltimos qilaman, shu vaqtda ham qo'yamiz. Sanjayga shunday va'da qilingan ekan, Sanjay shu gapni aytganida u murid kelib so'rab olaman. Soqolingni olganda odam mashhur san'atkor bo'lganda, keyin men seni tadbirlarga taklif qilaman, davlat tadbirlariga ham deyilganda, keyin men taklif qilinmaganman degan e'tiroz bildirdi. Bir kun mana o'sha O'zbek konserti oldin direktorida Odil aka. Sanjar aka, keling anaqa Ozod aka bilan uchrashtiraman, gaplashasiz dedi. Bordim. Ozod aka bilan ko'rishdik Humo arenada. Yaxshimisiz? Sizda bo'ldi ukajon. Sizga endi biz yo'l ochib beramiz. Sizni ham davlat tadbirlariga chaqiramiz, konsertlarga chaqiramiz. Tuda suda soqol bilan muammo yo'q. Qarochi siz ham sizda ham ijozingiz bor deyapti-da menga. Men eshitganman qo'shib, ijozingiz bor, sizni ham chaqiramiz tadbirlarga. Lekin gap gapligicha qoldi. Sanjayga shunaqa degan ekansiz. Xo'p, bo'lganmi uchrashuv suhbat Sanjay bilan? Bo'lgan, ha. Mana shu gap aytilganmi? Aytilgan. Nega taklif qilinmadi u? Yo, u birinchi navbatda o'zi u bola o'zini epaqaga solmadi-ku. U va'dasini tutib chiqmadi. Biz hozir ham tayyormiz. O'sha gapimizda turamiz hozir. Shu javob bera olasiz kameraga. Albatta, mana kameraga qarab. Sanjay, do'stim, o'sha gap, o'sha gap. Hali ham bo'lsa o'sha shu kelishganimizdek, marhamat, bemalol. Doim tayyormiz. Bugun menimcha Sanjayni avvalo, eng avvalo o'zini auditoriyasi ham bor. Yomon ijod qilmadi o'sha vaqtida.
Shuning uchun biz ijod qilayotgan ijodkorlarni qo'llab-quvvatlashga men shaxsan har doim bu umuman vazifada bo'lganimda ham qo'llab-quvvatlaganman, vazifada bo'lmaganimda ham qo'llab-quvvatlaganman. Shuning uchun doim tayyorman albatta. Xo'p. Siz to'g'risi to'xtaldingiz, o'sha masalada ham bir gaplashmoqchiman. Juda ham ko'p san'atkorlar yana o'sha boy gap Ozodbek Nazarbekov ko'p holatlarda ayblashadi. O'zaro. Sozandalar boshqa. O'zi umuman litsenziya bu san'atkorlar uchun kishammi? Boshqarilish uchun bir ipmi? Va nega bu darajada e'tirof etiladi va e'tibor beriladi? Va mana e'tirozim nimaga demoqchiman. Litsenziya degan narsa beriladi, qaysi o'lcham bo'yicha belgilangan? Pul to'lovlari va siz madaniyat vaziri sifatida yoki xonanda sifatida yoki tashqaridan kuzatuvchi sifatida aniq bilasizmi o'sha falonchi pistonchi yib o'sha darajada pul topishini? Yoki litsenziya deyildi bilishadimi? Qaysi o'lchamda o'lchangan degan fikr. Litsenziya olib qo'yib turib, mana shunaqa san'atkorlarni bilaman, nomini ham ayta olaman. Litsenziyaga to'lagan pulini topolmayotganlari ham bor. Balkim ijod qilmayotgandir deb ayblashimiz ham mumkin, lekin bu o'zi umumiy javobda savolda litsenziya bu kishanmi? Xo'sh. Litsenziya adashmasam 2001-yilda joriy etilganmi? Menimcha shunaqa, agar adashmayotgan bo'lsam. Demak, buni nima uchun joriy qilingan degan savol. Xo'p, eng avvalo soliq undirish uchun. Ya'ni ijodkorlardan soliq undirish mexanizmi bo'lmaganligi uchun, tizimi bo'lmaganligi uchun bu umumiy o'sha paytda bir o'tirib hisob-kitob qilingan, bu qanaqa topadi, bu qanaqa topadi, anu falon viloyatdagilar qanaqa topadi, Toshkentdagilar qanaqa topadi, falon uruyindagilar qanaqa topadi, bu uruyindagilar qanaqa topadi, xullas muhokama qilingan, qabul qilingan. Ya'ni bu soliq undirishni bir uslubi sifatida, ya'ni buni demak, san'atkorlarning daromadini doimiy to'g'ri nazorat qilib borish imkoni yo'q. Chunki ijodkorlarni xarajatlari ham deyarli ko'pincha naqd pulda yoki umuman o'sha erkin ijodkorlar bilan oldi berdisi ham har doim boshqa umuman xarajatlarini ham ro'y-ros ko'rsatish imkoni yo'q, daromadini ham ro'y-ros ko'rsatish imkoni yo'q. Ya'ni nazorat qilish imkoni yo'q. Shuning uchun bu shu bir martalik to'lov oson uslubi joriy qilingan. Lekin oxirgi yillarda biz bir narsani kuzatyapmizki, umuman to'y industriyasi izdan chiqdi O'zbekistonda. Okay, og'ir ahvolda. To'y industriyasi izdan chiqdi. Va mana shu izdan chiqish jarayonlaridagina e'tirozlar paydo bo'la boshladi litsenziyaga. U 10 yil oldin e'tiroz yo'q edi. Kim nima xo'p bo'ladi deb litsenziyani olib, indami faoliyatini yuritayotgan edi. Ochiq aytaylik, qistir-qistirlar ham bor edi. To'y industriyasi joyida edi-da, ya'ni bemalol ijodkorlar o'shani qoplay olardi bemalol. To'g'rimi? Demak, mana oxirgi yillarda bu litsenziya javob bermay qoldi. Ya'ni bu turi, hozirgi turi aynan mana shu to'y industriyasi va pandemiya, 2 yillik pandemiya bu 100% yuzaga chiqarib qo'ydi. Bu demak, bu litsenziya bugungi kunga tushmayapti. Ya'ni daromadi bilan litsenziyaga to'layotgan mablag'i deyarli ayrim joylarda o'zini ham qoplamayotgan holatlari. Lekin mana bu to'latilyapti. Bor. Xo'p. Endi shu o'rinda men bir yangi issiq yangilikni aytaman. Bu mana kuni kecha prezidentimiz mana shu farmonga qo'l qo'ydilar. Bu o'sha litsenziya faoliyatidagi juda katta imtiyozlar berildi. Juda katta imtiyozlar berildi. Hozir bu mana bu imtiyozlar berilmasdan oldin ge hisob bilan oladigan bo'lsak, demak, o'sha birinchi reyting guruhini litsenziyasini oladigan san'atkorlar 62 million to'layotgan bo'lsa, yiliga shu 9 millionga tushirildi. O'tgan yili bir tushirdik, 21 millionga tushdi. Mana hozirgi kechaga imzolangan farmon bilan 9 millionga tushdi. Eng yuqori narxi bu. Va litsenziyalar o'sha birinchi kategoriyasi bilan ikkinchi kategoriyasi birlashtirib yuborildi.
ikkiga bo'lingan edi. Ya'ni birinchisi, ikkinchisi degan narsalari bor. Shular to'lovida farq bor, vakolatida hech qanaqa farq yo'q edi. O'shalar ham hozir birlashtirildi. Shu 9 millionga tushirildi hozir. Xo'p. Qaysi o'lcham bo'yicha bu 9 million? Kimlar 9 millionni oladi, misol uchun? O'sha eng yuqori reyting nima bilan belgilanadi reytingi? Reytingi uni unvoni bilan belgilanadi va yana shu bilan birga umuman o'zi bugun to'ylarda umuman o'sha qanaqa faoliyat yuritayapti bu ijodkor. Bu tomonlariga ham qaraydi. O'zbek konsertga o'sha litsenziya olishga kelgan paytda albatta bu suhbatda o'sha mana shu jihatlarga e'tibor beriladi. Qanaqa bo'ladi? Umuman asosan daromadidan kelib chiqib. Asosan bo'lish kerak o'zi aslida, chunki bu daromadga yo'naltirilgan soliqda bu aslida mundoq qarasa, shuning uchun bu to'g'ri bo'lishi uchun eng avvalo daromadidan kelib chiqib uni belgilashimiz kerak. Shunda to'g'ri bo'ladi. Lekin yana bir narsani aytib o'tishim kerakki, umuman bu litsenziyani kelajagi yo'q narsa bu. Bu voz kechamiz kelajakda albatta. Litsenziyadan voz kechamiz. Nimaga bunga to'xtalganimni aytib beray, juda kam holatlarda to'yda mehmon bo'laman, to'g'risi, yoqmay qolgan yosh bilan bog'liqdir balkim, lekin shunaqa holat bo'ldiki, ko'rdim shu holatni. Bir to'yga borsam, bir yigit bilan bir qiz boshlovchilik qilyapti. Juda ham bashang kiyingan, qiz ham hamma yoq joyida. Bir payt birdaniga aniq oshxonaga qarab chopib qoldi. Oshxonaga munosib bo'lmagan kiyimda. Qarasam, 4-5 ta yigit turibdi. Demakki, ma'lumot so'raysizlar, sozandalar nima bo'ldi desa, litsenziya bosdi, litsenziya bosdi deyapti. Qarasam, adashmasam 4 yo 5 ta odam edi. Demak, ular kimlar? Departament, soliqdan, litsenziya deldan, uchastkovoy. Shuni ko'rdimdiki, menda bir g'oya deydimi, fikr deydimi keldi. Shu fikr bo'ladimi, bo'lmaydimi sizga taklif? Misol uchun, hozir aytasizki, 9 million bo'ldi, nechidir millionlik litsenziya deyapsi. O'sha odamni daromadidan yoki masalan darajasidan boshlab belgilanadi deyapsi. Halol ham bo'lmasmikin? Bir san'atkor bir to'yxonaga bordi. Litsenziya uni bosish uchun 4 kishiga o'tdi o'g'ri bo'lib. Xarajatmi ularni kelishi ham? Undan ko'ra o'sha har bir faoliyat yuritadigan to'yxonada bitta odam javobgar bo'lsa-da, har bitta kelgan san'atkor kelgani uchun, daromad qilayotgani uchun solig'ini ham hammasini o'sha yerda to'lab ketsa bo'lmaydimi? Chunki nimaga bu gapni aytaman? To'yxonalarning o'zida faoliyat yuritadigan zavzalarimizdan ham quloqlar bor ekan. Falonchi keldi, litsenziyasi yo'q ekan. Nimaga kimgadir biza og'irlik qilishimiz kerak? U bugun to'yi bor, shu bilan 3 oydan keyin to'yi bor. Masalan, shu fikr keldi, bu fikr qanchalik o'rinli yoki o'rinsiz? Xo'p, juda ko'p o'ylab ko'rganmiz bu masalalarni. Hali ham o'ylayapmiz buni yechimini topish bo'yicha. Xo'p. Endi qaniydi butun respublikada hamma to'y restoranda bo'lsa? Mahalla bor. O'sha gap shunda-da, buni aniq bir buni qayerda to'y o'tkazadi, nima qiladi? Bo'lmasam bizga har bir o'sha daromadidan to'lagani eng to'g'risi o'zi sog'lom o'sha soliq to'lash turi hisoblanadi shu. Aynan o'sha buni nazoratda imkonsiz bo'layotganligi uchun u nima deydi? Faqat betta faqat bu to'y bilan bog'lab qo'yish kerak emas. Bu yubiley qilishi mumkin, yana nimadir qilib u tog'da o'tirgan joyida qattadir bo'lishi mumkin, hovlisida bo'lishi mumkin. Yana bir boshqa joyda bo'lishi mumkin. Shuning uchun buni doim 100% nazorat qilish imkoniyati haligacha buni o'sha nima deydi bir tizimini ishlash bo'yicha soliq bilan hozir hali ham birga ishlayapmiz. Buni bir yangi yechimini topamiz. Ehtimol kelajakda hozir mana texnika rivojlanyapti, o'sha qanaqadir bir ilovalar chiqarib o'sha ijodkorlar o'zi aldamasdan o'sha har bir kirayotgan qayerga xizmatga borsa daromad topadigan joyidan albatta shu belgilangan bir solig'ini to'lab ketadigan bo'lsa albatta o'ylaymanki bu litsenziyadan voz kechishga to'g'ri keladi. Lekin hozir emas, mana bu safar ham rosa o'yladik. Bu safar ham o'sha eng arzonlashtirish nimasida qoldik yechimida. Lekin o'rniga yangi mexanizm joriy qilish imkoniyatlarini ham qoldirib ketdik. U qaysi? Deklaratsiya to'ldirish. Ya'ni 24-yilgacha
ijodkorlar xohlasa qat'iy soliq turini to'lab hozirgi bor nima bo'yicha to'laveradi, xohlasa deklaratsiya to'ldirib yil oxirida to'laydi. Xohlasa o'zi to'ldiradi, yil oxirida to'laydi. Agar shu deklaratsiya orqali to'lashni qulayligini tushunsaydi ijodkorlar borgan sari buni tushunib borsa, ertaga 24-yildan boshlab 100% mana shu deklaratsiya orqali soliq undirish tizimini joriy qilsak, menimcha o'ylayman o'shanda o'sha bitta mobil ilova ishlab chiqsak, o'sha ilova orqali har mana hozir ish chiqib qolsa, shuni kirishdan oldin to'lab qo'yadi. Kirib xizmatini qilib ketaveradi. Mana shunaqa bir tizim joriy qilish rejamiz bor, kelgusida unga ham kelamiz. Hozir tomoshabin tomosha qilib turganicha bu boshlovchi maydalashdi, madaniyat vaziri bilan to'y va litsenziya haqida suhbatlashyapti degan bo'lishi mumkin, lekin xalqimiz bilan bu holat moliyaviy darajada to'qnash keladi. Nega? Men mamunchaga boraman, litsenziyam bor dedi. Shuning uchun bu mavzu keldim. Endi mana shu mavzuni davom sifatida. Biz har sohada, teatr sohasida, sahnalar sohasida, ijodkorlar sohasida, qo'shiqchilik sohasida jahon standartlariga intilayotganmiz hozir. Men hech bir joyda eshitmaganman, bir Amerikadami yo bir Arabistondami litsenziyasini qo'lib yurgan shularchilar. Ularda qanaqa? Ularda to'y yo'qda. Va faoliyat bor-ku, qo'shiqchilik faoliyat. Siz aytgandek, dachada o'tirib ashulachi chaqirish mumkin-ku, misol uchun. To'g'ri, faoliyati bor, lekin yo'q. U misol uchun bizni xalqimizda industriyaga aylanib ketmaganda to'y. To'y yoki bunaqa nima deydi endi hozir? Konsertlar. Yo, konsertlar industriya. Unda bor, aniq yo'lga qo'yilgan tizim bor. O'sha tizim orqali qilinadi, lekin to'y, yubiley, tug'ilgan kun qilish bizni xalqimizga o'xshab bir doimiy muqarrar bo'ladigan bo'lib, aniq 50 yoshga kirdimi yubiley qiladi, albatta san'atkor chaqiradi degan tushunchalar yo'qda endi. Endi kimdir qiladi, kimdir qilmaydi. U ham juda barmoq bilan sanoqli. Bo'lsa ham o'sha restoranga boradi, shu restoranda faoliyat yuritayotgan san'atkor o'zi xizmatini qilib beradi. U o'sha yerdan oylik olyapti, u solig'ini to'layapti. Demak, bu tizim aniq bir nazoratsiz qolib ketgan joyi yo'qda. Shuning uchun ularda litsenziyaga ehtiyoj yo'q. Konsertdan to'laydi, bir. Ikkinchisi, Yevropada deklaratsiya ham to'ldiradi ijodkorlar. Chunki aktyorlar bor, yetta klipga chiqib chiqishi mumkin. Ya'ni kinoda o'ynab qo'yishi mumkin, qattadir boshqa bitta xususiy kinoda borib o'ynab kelib, o'zi vijdonan to'ldiradi uni. Bizda yo'q buni. Yo'q. Buncha daromad oldim, albatta. Faqat bu madaniyatimizni ham o'stirishimiz kerak-da ozgina. Xo'p, Madaniyat vazirligidanmi, madaniyat sohasidan bir va'da berilgan ekan, bir xonandadan eshitdim, shunaqa va'da bo'lganmi va bu amalda qilinmadi degan e'tirozim bo'ldi. Agarda mabodo Xalqlar do'stlik saroyidami, qaysidir saroyda jonli ijro qilsa, tekinmi yoki qancha foiz chegirmi? Shunaqa gap bormi deymi? Hozir ham bor. Amalda qilindimi, kimdir aytar ekan, mana bu san'atkor har doim bo'lyapti. E'tirozlar noo'rin deb hisoblaysiz. Noo'rin. Bizga murojaat qilingan bo'lsa bo'lyapti 100%. Demak, qanaqa shuni tartibini tushuntirib bering? Tartibi jonli ijroda 100% jonli ijroda qiladigan bo'lsa, konsert beradigan bo'lsa 50% o'sha konsert zalini arenda pulidan 50% chegirma. Hozir ham bu ishlaydi bu. Hozir ham ishlaydi. Hattoki mana hozir yangi normalarimizga ko'ra 40 milliongacha, ya'ni demak, uni ham 50% repetitsiyalarini ham zaliga to'laydigan arenda pulini 40 milliongacha biz yop beramiz, agar jonli ijroda qilsa. 100% jonli bo'lsa. 100% jonli qilsa, demak, 50% konsert kunidan chegirma. Chegirma va konsertdan oldin 2 kun u ham nagruzkada bari ijodkorlarga u ham. Konsertdan oldin jonli ijro beraman degan odam borib zalda ishlash kerak. O'sha qayerda konsert bersa, o'sha yerda hech bo'lmasa 2 kun yo 1 kun ishlash kerak. Shundagina u jonli ijro chiroyli qilib bera oladi. Bo'lmasa tashqarida tayyorlanib, yugurib borib o'sha kuni borib, o'sha kuni chiroyli jonli ijroda konsert bera olmaydi. O'sha zalda 2 kun kamida yana qo'shimcha ishlash kerak. Bu ham xarajat. Biz keyingi hozir shu o'zimizni jamg'armamizdan 40 milliongacha bo'lgan xarajatini yana yop bermoqchimiz. Jonli ijroda konsert beradigan. Demak, u qilingan va'da, u gap ishlaydi hozir. Ishlaydi hozir ham. U kim murojaat qilgan bo'lsa, 3 kungacha ham ishlayapti. Xo'p. Endi hozirdagi mavzu rag'batlar haqida.
Madaniyat vazirligi san'atkorlarimizni, ijodkorlarimizni rag'batlantirdingiz. Yoki bo'lmasam kengroq qaraydigan bo'lsak, biron bir sport sohasida yutuq bo'lsa, e'tibor, e'tiroflar bor. Bunga ham bevosita aloqadormi Madaniyat vazirligi aloqador emasmi? Sportga ham, sport sohasidagi rag'batlarga ham yoki bo'lmasam ko'krak nishonlari taqilishida ham sizning ham faoliyatlaringiz, ishtirokingiz ko'rdim, demak, hazir ma'noda aloqador. To'g'rimi? Yo, aloqador qaysi ma'noda aloqador? Biz misol uchun biz Madaniyat vazirligida faqat o'zini madaniyat fidokori degan ko'krak nishonimiz bor. Faqat shunga vakolatlimiz. Ya'ni shuni berishga vakolatlimiz, lekin boshqa unvonlar uchun biz vakolatli emasmiz. Ya'ni xizmat ko'rsatgan xalq artistlariga sizni Madaniyat vazirligini va sizni hech qanaqa aloqangiz yo'q. Yo'q, mutlaqo aloqam yo'q deya olmayman. Biz o'zimizdan yuqori idoralarga biz beramiz hujjatlarni, hammasini biz kiritamiz. Lekin biz ortiqchasi bilan kiritamiz. Endi asosiy bari u yoqda o'sha komissiya bor, o'zi mukofotlar komissiyasi. Asosan ular ko'rib chiqib, bu yerda ijodkorlar ham bor, o'sha komissiyaning ichida har yili alohida-alohida komissiya yig'iladi. O'sha ijodkorlardan, ziyolilardan, yozuvchi shoirlardan, bastakor, xonanda, sozandalardan iborat komissiya ko'rib chiqadi, o'sha komissiya, lekin u komissiya yopiq komissiya ko'rib chiqadi. Biz bilan bo'lgan suhbatda suhbatdoshlarimizdan shunaqa e'tirozlar bo'lgan, shunda bir cheti ba'zi Ozodbek Nazarbekovga ham murojaat qilamiz deyilgan. Ya'ni xizmat ko'rsatgan artist va biron bir e'tiborni bering degan murojaatlar bo'lgandi. Demak, to'g'ridan-to'g'ri ayblov sizda, qaysidir ma'noda uni nomidan turib gapiraman. Hammasi yuzga borib bekitib qo'ygansiz go'yoki. Yuzdami? Filmda turibdi. Hammasini nima qilasiz? O'zi bo'lgansiz o'zi xalqqa sizga qahramonlik. Yostirmida turibdi. Xo'sh. Endi bu ijodkor do'stlarimiz albatta har qanday mehnat qilgan odam e'tirof etilishini xohlaydi, hamma istaydi. Bu eng avvalo e'tirof, ya'ni o'sha mehnatlarini e'tirof etish deydigan bo'lsak, bu albatta kim xohlamaydi buni. Xizmat qilgan odam albatta o'zini e'tirof etilishini xohlaydi. Bu tabiiy. Lekin tanganing ikkinchi tomoni bor. Tanganing ikkinchi tomoni bu mukofot, unvon bu beriladigan narsada, bu so'rab olinadigan yoki bir nima deydi? O'sha bu himmatda, bu misol uchun davlat, demak, o'zi shu yurtda faoliyat yuritayotgan ijodkorlarga, demak, davlat o'zi o'sha faoliyatidan kelib chiqib qilayotgan mehnatini boshqasini inobatga olib kimgadir e'tirof etilyapti, boshqa bo'lyapti. Lekin bu degani hamma 100% e'tirof etilish kerak, hamma shu narsani olish kerak degan deb tushunib qolmaslik kerak bu narsani. Buni avvalo so'rab olish noto'g'ri. Yoki menga o'sha ijodkorlarga savol beringda, sen nima deb, nima maqsadda kirgansan? Bu albatta shu unvon olaman degan maqsad bilan qadam qo'yganmisan ijodga? Yo'q, birontasini xayolida ham bo'lmagan. Ijodkor bo'laman deb kirgan paytda u narsa xayolida ham bo'lmagan. Ya'ni buni maqsad qilib kirmagan o'zi aslida. Bu birinchidan. Ikkinchidan, kimdir e'tirof etilmayotgan bo'lsa, demak, uni men borib endi so'rab olishim kerak, deyilmaydi. Bu buni qanaqa tushunish kerak? Buni xuddi bir ihson qilinayotgan odam ko'chada birovga hammaga ihson qilsa, menga ihson qilmading deb e'tiroz bildirilmaydi-ku. Bersa rahmat deb ketiladi, bermasa qoyilmaydi. Menga nima bermayapsan, deyilmaydi. Bu shunaqa narsa, mukofot bu shunaqa narsa. Buni mukofotni shunaqa tushunish kerak. Bu oylik emas bu, ya'ni so'rab oladigan. Ya'ni men ishladim bu oy, mani oyligim qani, nima bermayapsan deydigan oylik emasda, buni tushunish kerak. Buni ijodkorlar avvalo o'zi yaxshilab tushunish kerak. Endi albatta bu mukofot olish yomon narsa emas, albatta hamma bundan xursand bo'ladi.
qanaqadir odamga yana kuch bag'ishlaydi, yana bir turtki bo'ladi, yana faoliyatida yana ham jo'shqinroq faoliyat qilishga undaydi. Lekin omad degani yomonlik emas-da. Bu xuddi mana bunaqa tushunish kerak. Kimdir mukofot olsa bu yaxshilik. Lekin kimdir olmasa bu yomonlik emas, bu fojia emas. Bu fojia deb qaramaslik kerak kimdir mukofoti. Xalq berib bo'lgan deb o'zlari aytadi bir xil payt. Ha bo'ldi, yana nima kerak? Takvid qator, takvid etib. Yo'q, agar xalq berib bo'lgan bo'lsa, nima kerak? Bu rasmiyatchilik uchunmi? Faqat rasmiyatchilik uchun agar xalq unvon berib bo'lgan bo'lsa, bir joyga borsang boshida ko'tarayotgan bo'lsa, 10 ta unvoni bor san'atkor poyida qolib to'ridan joy berayotgan bo'lsa, bu qanaqa nima qilmaydi? Buni qanaqa fojia deb qabul qilish mumkin yoki nimaga bundan siqilish kerak? Nima uchun bundan siqilish kerak? Yoki xo'p, o'sha unvon olganlar nima bo'lib ketyapti? Agarki xato olayotgan bo'lsa, ana deylik xato olayotganlar ham bordir, e'tirozlar ham bordir. Misol uchun palonchilar nima oldi, pistonchilar nima oldi. Men bitta narsani juda yaxshi bilaman, o'zidan o'zi olmaydi hech kim. Hech kim o'zidan o'zi palonchini tanishi bo'lgani uchun, pistonchilarning qarindoshi bo'lgani uchun olmaydi. O'tdi, mana shuncha hujjat kiradi. U hujjatning ichida qadamba qadam nima faoliyat qilyapti, bu qatta yuribdi, qaysi tadbirlarda yuribdi, qaysi targ'ibotlarda necha oylab xizmat qilyapti, boshqa bo'lyapti. Uni hammasini davlat o'sha nima deydi, bugun jamiyatga tom ma'noda jamiyatga xizmat qilayotganlarni ko'proq e'tirof qiladi davlat. Asosiy o'shalarni ko'proq. Lekin xalqda bir tushuncha borki, yoki ijodkorlarda bir tushuncha borki, men mana tanildim-ku, mana hamma taniydi-ku. Men 5 ta albom chiqarganman-ku, men 10 ta albom chiqaraman, nimaga menga unvon bermayapti degan tushuncha bor-da. Yoki falonchi mana hech kim tanimaydi, nimaga bunga unvon berildi degan tushunchalar bor-da, savollar bor. Haqli, ehtimol bu savol ham haqlidir. Lekin bitta narsani biz bilamizki, o'sha hech kim tanimagani bilan oylab targ'ibotlarda yurdi, yuribdi. Oylab davlat tadbirlari desa xizmat qilib turibdi, labbay deb kelib turibdi. Lekin narigi taniqli san'atkorimiz, do'stimiz hamma taniydi, lekin bironta bir davlat ishini bir qoyillatib qilib qo'ygan joyi yo'q. Yo bir ikki oylab, bir oylab targ'ibotlarda yurib, ish qilib, nima bersa yeb, e'tiroz bildirmay qanaqa sharoit bo'lishidan qat'iy nazar, chekka-chekka ovullargacha kirib xizmatini qilib, xalqqa xizmatini qilib yurgan joyi yo'q. Tanilgan bo'lsa, qachon qarasang to'yda. Tanilgan bo'lsa, qachon qarasang gastrolda. O'zini manfaati uchun faoliyat qilib yuribdi asosan. To'g'ri, ular ham qiladi, qilmaydi mutlaqo degan gapdan yiroqman, qiladi. Har bir ijodkor mehnat qiladi. Qachon iltimos qilsak, so'rasak, hech qachon ijodkorlarimiz bir aniq yo'q, men qilmayman, bormayman degan javob eshitmaymiz. Hammasi qo'ldan kelgancha xizmat qiladi. Lekin mana shular orasida qachon chaqirsang labbay deb xizmat qiladiganlar bor. To'g'ri, ularni balkim xalq unaqa yaxshi tanimas, juda ham tanilmagandir. Lekin vatan xizmati deganda labbay deb turibdimi? Vatan shularni e'tirof etadi ko'proq. Olganlari va olishga yaqin turganlarida kimdir idolizmi, xalq tanimaydi lekin xizmat qilgandi va olgan. Misol uchun. Albatta, misol uchun Milenani aytishim mumkin. O'sha olgan davrda, Milena misol uchun o'sha unvon olgan davrda hali uncha xalq tanimas edi o'zi. Endi faqat shu tadbirlarda chiqib yurardi. Lekin oylab o'sha yerda turardi. Oylab hamma ishini yig'ishtirib o'sha davlat tadbirida o'sha yerda turardi. Hech qanaqa injiqligini ko'rmaganman misol uchun. Yo, bu qo'shiq emas, boshqa qo'shiq. Xo'p, bo'lmasa yana boshqasi. 10 martalab qo'shiqlarni almashib yoki uni 10 marta olib tashlab, yana 10 marta qo'yib, umuman mana shunaqa injiqliklar bormi? Barcha qiyinchiliklariga sabr qilib chidab turish bor. Lekin birinchi qiyinchilikda men qaytib qatnashmayman deb ketib yorish bor. Unaqalari ham bor, ko'rganmiz. Hozir ham ko'ryapmiz. Birinchi qiyinchilik kelganining o'zida men bo'ldi qatnashmayman.
Ben vize takımı ile de yürüyen icatkarlar var. Lekin bu her günü her kıl kanakadır sınavlar kegen sarı çidap sabır kılıp yarım keçesi mi kündüzü mi hop buladıp davlat hizmetini kılıp davlat hem kimge uzige hizmet kıldır mıydı? Şu cemiyetke, şu halka hizmet kıladı icatkar bu yandan ki. Şunun için hali hiç ben bronta sanatkarı bilmiyim ben polancın akani üyüge barıp toylarda hizmet kılıp yürgeni için unvan alı yaptı diyen narsani ben görmegen ben misal şu payet geçe. Onun kasını işitmegen ben. Lekin o'sha xalqqa xizmat qilayotganini tahlil qilib, har birini o'sha hujjatlar asosida ko'rib chiqib, o'sha unvon komissiyasi xulosa chiqaradi. Beradigan savolimdan oldin bitta narsa e'tirof etib o'taman va bu ham savol sifatida. Ozodbek Nazarbekov Madaniyat vazirligiga qo'shi kelgandan keyin faoliyat boshlagandan keyin o'zgarishlardan quloqqa chalingani juda chiroyli o'zgarish. San'atkor biron bir tumanga yo viloyatga biron bir targ'ibotga jo'natilsa, haqsiz jo'natilgan, bugun haq olayotganini yo'lga qo'yibsiz. Bugungi qo'yilga qo'yilgunga qadar u haqlar qayoqqa ketgan bilmaysiz manzilini? Yo'q, pul ajratilmagan. Qisqa bo'lar ekan. Pul ajratilmagan. Yo'q, albatta buni eng avvalo bu shaxsan prezidentimizni o'zlaridan bu tashabbus chiqdiki, o'sha mana Qashqadaryoda birinchi o'tkazdik, undan keyin Farg'onada o'tkazdik, Samarqandda o'tkazdik. Da shu Farg'onada prezident o'zlari o'sha Qashqadaryoda mana yaxshi o'tdi, boshqa bo'ldi. Endi Farg'onaga ham keyingi nimamiz Farg'ona deb men axborot berganimdan keyin haq to'layapsizlarmi ularga deb qoldilar o'zlari. Keyin yo'q, hozircha nima qilganimiz yo'q, hammasiga boshqa tilib qaror qilinglar. Hammasini pulini topib bepul ishlatmanglar ijodkorlarni. Shu bir hafta 10 kunlab yuradi. Bo'ldi, yetar shuncha bepul ishlatganimiz. Endi bu yog'iga haqqini to'laylar dedilar. Mana hozir targ'ibotlardan ham ijodkorlarga o'sha 10 milliongacha bir hafta uchun 10 milliongacha haq to'langan. Bu yaxshi tarafi, ana endi men sizni ayblamoqchiman. Agar men ayblovim nohaq bo'lsa, to'g'rilang, men xato qilgan bo'lsa, balki men eshitmagandirman. Ayblovim shundan iboratki, biron bir boksyor, ularni kamsitmagan holatda aytaman, biron bir joyda g'oliblikni qo'lga kiritib kelinsa, e'tirof qilinyapti. Nimaga degan savolga, yurti imiji, yurti obro'si O'zbekistonning bayrog'ini ko'taryapti degan oqlovlarimiz bor, bu haqli oqlov. To'g'ri, borib o'sha yerda jonini tikib kurashadi yoki bo'lmasam o'sha sport sohasi qaysi sohasi bo'lsa, o'sha sohada faoliyat yuritib, o'sha yerda jang qilib yutadi va bunga munosib e'tiborlar bo'ladi. Aeroportdan tushgandan kutib olinadi, o'sha beriladigan qimmatbaho sovg'alar beriladi. Nima uchun? Bu yurtni, O'zbekistonning imijini himoya qilyapti, bayrog'ini ko'taryapti deymiz. Lekin biron bir oynay jahonda biron bir internet tarmog'ida men ko'rmadimki, aynan bu ko'tarilayotgan yurtning imijini brendlari bor. Ya'ni bu bayrog'i, ya'ni bu gimni, ya'ni bu gerbi, mana shularni joriy qilgan odamlar balkim o'tib ketgandir, navarlari bordi, farzandlari bordi. Nega e'tirof etilmaydi? Nega eslanmaydi bayramda shular? Bu ayblovim haqsiz bo'lsa ayting. Yo'q, to'g'ri. To'g'riga inobatga olamiz. Xulosa chiqib oldik. To'g'rimi? Yo'q, men sizni to'g'ri tushuning faqat. Yo'q, men to'g'ri tushunaman. Albatta bu to'g'ri, meni ham shuncha paytdan beri hech xayolim kelmagan ekan. O'ylab ko'rish kerak, mana biz baribir o'sha bayroq kuni, gerb qabul qilingan kun, hech bo'lmasa shu kunlarda o'sha odamlarni albatta e'tirof etish, o'sha albatta gerbni ham qaysidir rasm chizgan baribir. Bayrog'imizni ham qanaqadir bir ishchi guruh tasdiqlagan, ustida mehnat qilishgan, ishlagan. Albatta tabiiy bu narsalarni yoshlar bilgani yaxshi. Albatta ular ham bugun hayotdir. O'zlari o'tib ketgan bo'lsa, oilalari, bugun farzandlari bor. Ular uchun ham bir qanaqadir katta e'tirof bo'ladi. O'ylab ko'rish kerak ekan albatta buni. Patriotizm deb tushunsangiz ham intervyudagi eng savollarim toji shu edi, anchadan beri qiynayotdi men, to'g'risi. Bu chin ko'ngildan aytaman, mana shu mavzu meni qiynayotdi, xudo xolasa qilsam 5-6 ta yaxshi san'atkorlarga ham e'tiroz etgan shu savolni beraman deb berib oldim.
Zor. Ben zor xulosa oldum. Yaxshi savol bo'ldi. Bugungi kunda globallik darajasi hali eskirmagan va mavzu sifatida internet tarmoqlarida hozir ham yurib turgan mavzu Qoraqalpog'iston voqeasi. Yevosta o'zingiz ham o'sha ishtirok etdingiz, bizning suhbatimizga ham qaysidir ma'noda xalaqit qildi bu narsa, o'sha yerdagi xizmatlar bilan borib nima qanaqa mana shu holat bo'lmasligi ham mumkinmi-da? Va bunga nimalar omil sabab bo'ldi? Siz borib ishtirok etgan odam sifatida. Mana shu yurtda mutasaddi sifatida. Albatta, bu tabiiy bu biz uchun, umuman bizi yurtimiz uchun juda xunuk ish bo'ldi, yarashmaydigan ish bo'ldi. Xo'p, bo'lmasligi ham mumkinmi degan savolni o'zimga ham juda ko'p shu savolni beryapman. Shu kunlarda bo'lmasligi ham mumkin edi-ku degan savol berilyapti. Haqiqatda bo'lmasligi ham mumkin edi. Xo'sh, endi nimalar sabab bo'ldi degan yana bitta bir savol ham bor, o'rinli savol. Nimalar sabab bo'ldi umuman shu holatga kelishiga nimalar sabab bo'ldi? Deyilsa, umuman mana shu Qoraqalpoq xalqini qariyb 20 yildan beri tanisam, uyida, dasturxonida juda ko'p do'stlarim, do'stlar orttirdim shuncha yil mobaynida. Fe'li juda keng xalq. Juda fe'li keng, mehmon do'st, shunaqa bir bag'ri keng xalq Qoraqalpoq xalqi. Lekin biz bir narsani bugun ko'ryapmizki, ya'ni har qanaqa intellekti yuqori bo'lsa ham xalq, deylik, ijtimoiy hayot joyida bo'lsa ham buni mana ko'rdik. Oddiy misolchi mana Ukraina misolida ko'rishimiz mumkin. Kechagi Qozog'iston misolida ko'rishimiz mumkin. Demak, aholining turmush tarzi yaxshi bo'lganligini o'zi masalan yechmasak. Mana shu ikkita voqea hamma narsani ko'rsatyapti, ayniqsa Qozog'istonda bo'lib o'tgan va mana shu bugun Ukrainada bo'layotgan voqealar. O'sha aynan mana shu ishlarni shu dasturlar mana shu Qozog'istonda yoki o'sha Ukrainada yoki undan sal oldin o'sha Suriyalarda Arab bahori degan nimalar, rangli inqilob degan harakatlar deyarli mundo qaralsa bu dasturlar doimiy va barcha davlatlarda imkon qadar mana shu dasturlar ishlatiladi. Ya'ni buni orqasida ishlayotgan, bunga harakat qilayotgan kuchlar bor, mavjud. Xo'p, ularga nima kerak? Ularga asosan beqarorlik. Shu yurt ichida beqarorlik, tafovut, ziddiyat bo'lib turishi u asosan o'sha qaysiki umuman bizning yurtimizni ertangi kuni mutlaqo qiziq bo'lmagan, faqatgina ko'p juda ko'plarining o'zini alami bor, o'zini ishi bitmagan bu yerda, o'zini qanaqadir rejalari amalga oshmay qolgan. Bugun tashqariga chiqib olganda o'sha yerdan o'tirib hammani miyasini aynitib, mundoq edi, mundoq edi deb o'tirgan odamlar. Lekin eng alam qiladigan balo uni boshiga kelmaydi-da. Balo uni boshiga kelmaydi. U ehtimol qattadir salqin joyda cho'milib yotib toziram, shuncha ish qo'yman. Lekin aholi, oddiy yoshlar, bugungi mana shu yoshlarimizni asrab qolish nuqtai nazaridan biz ularga qarshi qanaqadir o'sha nima deydi, shu mafkuraviy bir harakatlarni amalga oshirmadik.
Ya'ni shularga qarshi oldindan kerak bo'lsa, mana mana shunaqa vaziyatlar bo'lishi mumkin. Ertaga shunaqa dushmanlar yoki g'alamislar ertaga oramizda shunaqa fitnalar qo'zg'atishi mumkin degan bir nuqtai nazardan harakatlar sal susroq bo'ldi deb o'ylayman ichkarida. Va mana shu sabablardan bugun shunaqa ozgina ko'ngil xiraliklar yuzaga keldi. Lekin shu o'rni kelganda barib aytib ketay. Bu vaziyat bizni davlatimiz rahbari atrofida yana ham jipslashishga bir turtki bo'ldi. Qaysi ma'nodaki xalqparvar prezidentni yana bir marta ko'rdik. Shuni har bir fuqaro o'ziga o'zi savol bersa bo'ladi-da, yana kim kerak bizga? Boshqa kim kerak yana? Mana bugun o'sha ozgina bir kelishmovchiliklarda shuni borib xalq nima dedi? Bo'ldi, xalq talabi shumi? Qoldi. Bu yana bir karra misol uchun shu bu rahbar edi, bu odam boshqacha qaror qabul qilishi ham mumkin. Uni hech kim muhokama qilishga haqqi yo'q edi. Boshqacha qaror qabul qilishlari ham mumkin. Lekin yana bir marta ko'zimiz bilan ko'rdik. Bugun bizga Alloh shunaqa xalqparvar, xalqni ra'yidan hech narsani ustun ko'rmaydigan rahbar bugun bizga rahbarlik qilayotganini o'zi baxtligini bugun tushunishimiz kerak va bu insonni atroflarida yana ham jipslashib kerak bo'lsa mana shunaqa o'rinlarda yoshlarimizni tarbiyalashda farzandlarimizni to'g'ri yo'lda yurt uchun mana shu yurtni obod qilish yo'lida nima deydi jonbozlik ko'rsatadigan shu aqlan shu o'z ixtiyori bilan o'zi xohlab yurtini sevadigan millatini sevadigan shu vatanini sevadigan yoshlarni tarbiyalashga bugun yana bir karra ehtiyojimiz borligini bugun ko'rsatdi mana shu voqealar. Buning uchun biz hammamiz bu mani ishim, bu davlatni ishi, bu anoni ishi, bu ma'mini ishi degan bugun biz u vaziyatda emasmiz. Bugun biz ayniqsa mana shu Qoraqalpog'istondagi bo'lgan voqealar shuni ko'rsatdiki, hech kim befarq bo'lmasligi kerak. Hech kim, bironta odam, na taksist bo'lsin, na vazir bo'lsin, na novvoy bo'lsin, na hokim bo'lsin, kim bo'lishidan qat'iy nazar yurtni ertangi kuni hammamizga daxldor. Har birimizga daxldor. Modomiki shunday ekan, demak, bu har bir yoshlarimizning fikri, dunyoqarashi, uni himoyasini ta'minlash ham bugun hammamizning vazifamiz. Hamma qilish kerak. Buni anular qaramadi-da, men bilan gapirmadi-da, anular bormadi-da. Bilan hech nima yutmaymiz demoqchiman. Bir-birimiz ayblaymiz, lekin yutqizaveramiz borgan sari. Lekin biz qachonki bir xalq o'laroq mana shu oxirgi paytda oldiga chiqayotgan islohotlarni yoki umuman davlat rahbari o'rtiga qo'yayotgan katta-katta masalalar bor. Bu mana 3-chi rinsans poydevorini yaratish. Bu kichkina gaplar emas, bu havoyi gaplar emas. Buni yagona yo'li ilm. Ilm bilangina ilmsiz najot yo'q. Bo'ldi, mana shu qoida bo'lishi kerak bizga. Hozir biz rivojlanmoqchimizmi? Ha deb anu undo, mana mundo, anu ishlayapti, bu ishlamayapti. Mas, mana yechim. Hozir masalan Madaniyat vazirligida 5ta ish o'rni bo'sh turgan bo'lsa, hozir vazirlikda misol uchun aytayapman-da, endi bilmayman hozir nechta, 2ta, 3ta bor lekin. 5ta ish o'rni bekor turgan bo'lsa, 2 oydan beri odam ola olmayman shu yerga. O'nlab mutaxassislar bilan suhbatlashdik. Munosib odam yo'q. Chiqmayapti munosib odam. Endi to'g'ri, hozir kimdir ko'rib, men borman, mana meni men ishga olmayapsan deyish mumkin, lekin kechirasizlar-ku, kechagi tajribali odamlar bilan bugun suhbatlashib, hech narsa ola olmasligimga amin bo'lyapti. Ya'ni u odamlarni faoliyatidan bir narsa o'zgarmasligi. Bu nimadan darak beryapti desa, kadr tanqisligi mavjud respublikamizda. Kadr tanqisligini yagona yechimi
3-chi renessansga qarab yuramiz kengachilarga. O'shaqa qarab hammamiz yengishimarib, oilada ham bu gap, bu xalq harakatiga aylanish kerak. Bu oddiy nima deydi, faqatgina rahbarlar gapiradigan gap bo'lmasligi kerak. Bu xalq harakatiga, xalq buni bu fikrni o'rtaga tashaldimi, qolganini kelib hamma bu bir yoqadan bosh chiqarib biz yurt qurmoqchimiz. Biz kichkina uchastka qurmoqchi emasmiz, biz bitta davlat qurmoqchimiz. Bo'lganda ham buyuk davlat qurmoqchimiz. Uni faqat 4 ta rahbar, 8 ta rahbar qilmaydi uni. Uni jamiyat qiladi, uni hamma birga qiladi. Xalq qiladi uni. Uni faqat rahbariyat imkon beradi, bo'ldi. Eshiklarni ochib beradi, sharoitlar qilib beradi. Davlat shu ishni qiladi, bo'ldi. Lekin asosiy xalq bunga xalq bo'lib birlashish kerak. Mana shu g'oyalar atrofida biz birlashishimiz kerak. Bu yomonlikka yetaklamayapti bu g'oya. Bu g'oya hammani bilimli bo'lishiga qachonki mana bitta qoida bor-da, bu qoida o'zgarmas. Hech qachon o'zgarmaydi. Undan keyin ham shunaqa bo'ladi. Qachonki 100 ta Navoiyni tarbiyalashga yengishimaramiz, bitta Navoiy chiqadi. Qachonki 100 ta Al-Xorazmiyni chiqarishga yengishimaramiz, bitta chiqadi. Buni boshqacha uslubi yo'q. Har doim ham shunaqa bo'lgan. Shunaqa katta kuch tashlanadi, keyin chiqib keladi ular bitta-bitta. Shuning uchun bugun mana shu saodatmi shu? Ertaga bizning ichimizdan yana Xorazmiylar chiqishi, yana Navoiylar chiqishi, yana Beruniylar chiqishi shumi saodat? Shuku saodat. Bitta xalq saodati shuku. Ha, demak, saodatga boshlayapti rahbar. Keyin ketdik deyapti. Saodat sari ketdik billa deyapti. Buni yo'li faqat ilm deyapti. Buni biz xalq harakatiga aylantirib bora olmaymiz. Ya'ni xalq bo'lib kelib shu fikrni ushlab ketdik deb bitta tomonga qarab o'zimiz aravani bir yoqqa tortib, agar mana shuni g'oya qilib bugun mahkam ushab butun jamiyat mahkam ushab shuni g'oya qilib ushaydigan bo'lsak, bu har qanaqa devorni buzib chiqamiz. Har qanaqa hech narsa bizni to'xtata olmaydi. Kuchsizmizmi? Chetdan kelib turib g'oyalarni targ'ibot qilayotganlar qila olyapti-ku. Albatta. Biz qila olmayapmiz. Ilm olmayapmiz chunki. O'shanga yengishimiz bora olmayapmiz. Shu bilim olishga shartda yengishimiz bora olmayapmiz-da. Haligacha baribir. Mana o'zimiz, men o'zim ham bolalarimni o'qishi, boshqasi qanaqadir to'g'ri kezi kelganda qaraysan, boshqa payt o'zing bilan o'zing ovora, bu nima bo'lyapti, olyaptimi, olmayapti, mana bu da'voga yarasha harakat bo'lyaptimi mani uyimda, o'zimni uyimda. Bo'ldi, gap shunda, hamma o'zini qarasa bor atrofini. Bo'ldi, yechildi masala, xudo xolasi. Buni nima bo'lmaydi, lekin yakdillik, saodat shunda, yagona najot shu deb hammamiz ishonishimiz kerak, xolos, gap shunda qolyapti. Hammamiz ishonishimiz kerak. Misolchi men ishonaman. Saodat bilimda, tamam, boshqa yo'li yo'q. Buni tarix million marta isbotlab bergan. Saodat faqat bilimda, najot faqat bilimda. Buni hammamiz bilamiz. Bugun shu g'oya o'rtaga tashlandi-ku, nimaga kelib hamma buni mahkam ushlamayapti? Nima uchun? Boshqalarni to'g'rilashdan ko'ra hamma o'zini to'g'rilash harakatini qilsin. Bo'ldi. Shu yechim. Shu yechim. Xo'p, Qoraqalpoq haqida gaplashib o'tdik siz bilan. Bugun Qoraqalpoqda mana shunday holatlar bo'lgandan keyin dunyolardan turib fisqi fujur fasodlar tarqatib, xuddi o'zi o'sha yerda ishtirok etgandek gapirayotganlar bor. Saytlar ham bor shunaqa. O'sha yerdan turib olib, undaqa emas, bunaqa, buni sabab mamlaqa bo'lgan, butun mamlaqa voqe bo'lgan deyapti. O'zi o'sha yerda bo'lgandek. Ana shunaqa bo'lar bo'lmas provokatsion g'oyalarni yoki fikrlarni tinglovchiga, tomoshabinga berayotgan saytlarga vazir Ozodbek Nazarbekov emas, yurtini yaxshi ko'radigan oddiy Ozodbek Nazarbekov sifatida nima degan bo'lardingiz? Bo'lar bo'lmas gaplarni chiqarayotganlar shu tashqaridan turib, Qoraqalpoq bo'yicha. Xo'sh, bularga nima degan bo'lardi? Bularga faqat va faqat alam qilsin degan bo'lardi. Rejalari, g'oyalari amalga oshmay qolganiga alam qilsin degan bo'lardim. Boshqa gap yo'q. Men aytayapmanki, bu xalqni agar men qanchalik tanisam, Qoraqalpoq xalqini. O'sha kungi holatlar, o'sha kungi harakatlar u xalqni fe'li emas. U xalqni fe'li emas bu. Uni
bir hovuch yoshlarni miyasini aynitib ko'chaga olib chiqib olib boshqa qilishi umuman bu u xalq ko'zi ochiq xalq. Ya'ni u xalqni u tashqaridan turib mayli sal loyqalatishi mumkin, boshqa qilishi mumkin, lekin bu et tirnoq bo'lib bir necha 100 yillardan beri quda anda bo'lib yashayotgan xalq bu bir kunda bitta arzimagan kichkina bahona bilan yo arzimagan bir mayda provokatsiyalar bilan bu xalqni mutlaqo nima deb izdan chiqarish xom xayol. Bu o'tta darajada xom xayol. Buni Xudo xolasa xalqimiz tushunib yetdi. Allaqachon Qoraqalpoq xalqi ham buni orqasida nimalar turganini yana ham mana tushunib, ko'zi ochilib ko'rishdi ham o'zlari kimlar turgan bugun hamma butun dunyo bilib bo'ldi. Bugun bu ish orqasida kimlar turgan, maqsadlar nima bo'lgan, qayoqqa qarab yo'naltirilgan hammasi bugun fosh bo'ldi. Ko'pchilik xulosasini qilib oldi. Lekin bu g'alamislarga men ko'proq aytgan bo'lardimki, nima deydi, o'sha xalqqa manfaat tegmayotgan odam hech bo'lmasa zarar tegizmay tursa bo'lardi. Bular o'zi manfaati yo'q, hech qanaqa manfaati, faqat shu loyqalatib, o'sha yerda xalqni fikrini buzib, bir-biriga qayrab, qarshi qo'yib, xalqni hukumatga qarshi qo'yib mana shunaqa o'zi bir pastkash jirkanch ish bilan ovora o'zi kechgacha-ku. Lekin shunda aytgan bo'lardimki, yordam berish bugungi kunda yordam berish qo'lidan kelmayotgan odam agar ozgina vijdon bo'lsa, ozgina mana shu xalqqa haqiqatda mehr bo'lsa yuragida, xalaqit qilmay tursa bo'ldi. Bugungi olgan rejalarimiz, bugungi oldimizga qo'ygan maqsadlarimiz juda yuqorini, juda katta narsalarni ko'zlab qo'yildi. Bu islohotlar ertaga mevasini beradi. Bunga biz 100% ishonamiz. Juda katta mevasini beradi. Bera boshladi allaqachon. Lekin bularni asosiy maqsadlari shuni ko'rsatmaslik, bo'lgan ishi bo'lmadi qilib ko'rsatish, muammolar juda ko'p qilib ko'rsatish, hech qachon yechilmaydigan qilib ko'rsatish. Mana shunaqa narsa. Lekin men bugun vazir sifatida mana shu islohotlarning ichida shu doimiy yig'ilishlar, boshqa-boshqa katta-katta yig'ilishlar, boshqa davralardan bilamanki, olinayotgan rejalar, qilinayotgan islohotlar yaqin kunlarda juda katta bir natijali mevasini beradi. Bunga 100% men ishonaman. Bu fikrimda meni hech kim o'zgartirib qo'ya olmaydi. Chunki men ichidaman, men buni ko'ryapman. Ertaga qanaqa meva berishiga men 100% ishonaman. Eng avvalo bu men uchun qiziq bu narsa. Nima uchun? Chunki meni farzandim, meni nevaram katta bo'lyapti shu yurtda. Meni avlodlarim ertaga maydonga kirib kelyapti. Ertaga men nima uchun bu islohotlarni jon dilim bilan mazza qilib qilaman? Bir narsani bilamanki, o'zimni bolalarim uchun qilyapman men shu ishlarni. Agar bu yerda qanaqadir islohot bo'lsa, katta-katta yutuqlarga erishadigan bo'lsak, shu jamiyatda ertaga meni bolalarim yashaydi. Meni farzandlarim, meni zurriyotlarim yashaydi. Demak, bugungi islohot qilishda tom ma'noda meni shaxsiy manfaatim ham bor. Shaxsiy manfaatimki, bugun barcha islohotlar ertaga kimga xizmat qiladi? Shu jamiyatga. Shu jamiyatni bir bo'lagi men va meni oilam. Shuning uchun yana qaytarib aytayapmanki, o'zimiz qilamiz, boshqa hech kim qilmaydi. Birov kelib qilib bermaydi yoki qarshini ayblovurish bilan masala yechilmaydi. Qarshini ayblovurish bilan. Shuning uchun bugun mana shu tendensiyani ham tarqatilyapti. Ya'ni xalqimizga da shunday tendensiyalar shakllantirilyapti. Bu yo bilib yo bilmay, yo tushunib yo tushunmay
İçimizde hem, uzumuzu içimizde hem, jurnalist, bloggerle hizmet koyuyatken joyları var. Bana şu anki vazifedar adamlarga bilip bilmesinden hizmet koyuyatken joyları var. Bu kaysi ki bana adlı bir misal aytaman. Hop, bana bugün, bana siz, bironta davlat idorasini islohot haqida yo shaxsan prezidentni bironta bir islohot haqida bir joyda baland ovoz bilan ochiq bemalol aytadigan bo'lsang, albatta o'sha kommentariylarni birinchisida paxtakor bir balo degan nimalar ketadi. Hattoki buni ayrim saytlar kecha bir urchitishni boshlashdi, osmonimiz musaffo degan gaplarni ustidan kulib, hatto osmonimiz musaffo deydigan bir nimalarni chiqarishni boshlashdi. Mana shu narsalar bu xudoga shukur tinch yashayapmiz. Bugun tinch turishi o'zi oson emas bu hozirgi davrda. Tinch yashab olish oson emas hozir. Biz unaqa bir butun dunyoga gapini o'tkazadigan davlat emasmiz. Bizi bugungi holatimizda tinch omon mana shu bir nimadan chiqib olish, o'tib olish yoki oyoqqa turib olish, mustahkam oyoqda turib olish bu ancha vaqt talab qiladi. Lekin u vaqt ichida mana bu dunyoda bo'layotgan katta kichkina mojarolar, boshqa narsalar ertaga o'sha ishlarni amalga oshirayotgan, ularning orqasida turgan katta 380 voltli provokatorlar. Ular ertaga xudo ko'rsatmasin, bizni hududlarimizda bunaqa ishlarni amalga oshiraman desa yo boshqa bo'lsa, oson bo'lmaydi u o'yinlardan chiqib ketish. Omon chiqib ketish oson bo'lmaydi. Shuning uchun buni ular tushunib gapiradimi yo tushunmay gapiradimi? Bu osmonimiz musaffo degan gap bu kechirasiz, bu shukrni eng yuqori nuqtasi bo'lsa, shukr qilishi, Allohga shukr tinchman degan gap, ne'matni his qilish bo'lsa, ha, uni aksi noshukrlik. Nima qilibdi tinchlik bo'lsa, lekin uni narxi mamunchaku deyish qanaqadir mantiqsizlik. Bu mutlaqo mantiqsizlik. Buni yo ko'rmagan odam gapiradi, yo his qilmagan odam gapiradi, yoki urush nimaligini bilmaydigan odam gapiradi. Buning uchun bilmasin hammalar. Yo bilmasin ilohim, lekin aqlli odam bilish kerak, urush degani bu odam o'ladi. Begunoh qancha odamlar qiriladi debdi. Oka, u aylanib kelyapmiz baribir. O'sha bilmasin deyapmiz, lekin bilish kerak deganimiz baribir ta'lim o'qisin, biladi. Bugun-ku boshimizda shunaqa kunlar o'tgan. Ta'lim va faqat ta'lim. Men boyiga aytmoqchi bo'lgan gapimga nuqta qo'yib olay. Demak, bugungi kunda ayrim ichimizdagi mana shu blogger jurnalistlardan ham bugun o'sha mana shunaqa negativ fikr shakllantirishga xizmat qilish bor. 100% bor. Ular yo bilib qilyapti buni yo bilmay qilyapti. Lekin xo'p, biz mana oddiy rivojlangan davlatlar olaylik. Nima rivojlangan davlatlarda o'zi saylagan lideri haqida yaxshi gapirsa birov paxtakor deydimi? Normal. Oddiy, ha, o'zi saylagan, shuning uchun deydi, bo'ldi deydi, uni oddiy qabul qiladi. Ulardan ham o'tib ketyapmiz-da endi. Boshqa narsada o'tib ketaylik. Boshqa narsalarda o'tib ketaylik. Endi ulardan ham o'tib ketyapmiz-da endi. Hasal haddimizdan oshib ketyapmiz-da endi, unchalik emas-da. Endi baraka top ko'r, men rozi bo'lib, xursand bo'lib, oilam bilan, butun qo'ni-qo'shnilarim bilan o'sha kuni biz xursand bo'lib saylovga chiqib prezident saylaganmiz. O'sha kuni biz baxtli bo'lganmiz, o'zimizni liderimizni sayladik deb. Ha, bugun shu o'zimiz saylagan lider haqida ikki og'iz yaxshi gap gapirmoqchi bo'lsang, bir pasta tosh otib tashalsa, o'sha bu, ya'ni bu tendensiya shakllantirilyapti jamiyatni ongida, shu hokimiyatni
islohotini gapirmaslik, uni gapirsa ayb sanash, yo biron bir rahbarni islohotini gapirsa ayb sanash birdan chiqyapti-da, buni maqsadliligini men shundan bilyapman. U birdan kelyapti-da, shu bir joyda bitta maqolang chiqsa birdan tagida shunaqa birinchi bo'lib shu kommentariyalar bo'lyaptimi? Demak, buni orqasida odamlar ishlayapti, deyapti. İşleyapti demek bitti menge emas bu. Qayerda kim hozir islohotni maqtasa aynen mana şu bir xil pochirkdagi kommentariyalar kelyapti. Bular men aytmoqchi bo'lganimki mana shunaqa ular ishlayapti, biz ishlamayapmiz. Shuni aytmoqchiman, bu Qoraqalpoq masalasida ham mana shu joyda biz xato qildik. Ya'ni düşmanlarımız ishlayapti. Lekin biz bugün şu yurtni tuzini yeb şu yurtta bir qanaqadir o'zimizcha şu yurtta bir islohotiga men ham hissa qo'shyapman, men ham vazirman deyapmiz. Yana kimdir boshqa yo'nalishda qattadir o'zini hissasini qo'shyapman deb yuribmiz, lekin mana bu borada ishlamayapmiz barimiz. Ya'ni o'sha axborot hujumlariga qarshi qanaqadir bizni choralarimiz bo'lmayapti deb o'ylayman. O'sha tashqaridan har xil fikr bildirayotganlarga alam qilsin degan javob bilan to'xtalamiz. Xo'p. Mana shu nuqtaga qadar qarshingizda turgan men boshlovchi biror bir savolga noxolislik bilan yondashdimmi yo'qmi? Yo'q. Qo'shtirnoq ichida yomon kommentariy yozadiganlar uchun mana hozirgi galdagi beradigan savolim savollarining yarasi bo'lib turishi mumkin. Xohlasangiz javob beraman, xohlasangiz javob berishimga noloyiq deysiz mumkin. Jahongir Otajonov faoliyati. Bugungi kunda qo'shiqchilikdan o'tmaganda men bu savol sizga bermagan bo'lardim. San'atdan keyin o'zini muxolif deb e'lon qildi va chiqishlar qildi. Davom etdi. Ana shunga xohlasangiz vazir sifatida, xohlasangiz Ozodbek Nazarbek sifatida fikringizni bilmoqchiman. Xolis. Xo'p, bormi fikringiz yo'q kerak emasmi? Nimaga bu savolni beryapman? Internetda men qiziqdim. Ozodbek Nazarbek deb yozsam, shunaqa payt bo'lgan ekan, internet turibdi hozir ular ham, yashirib bo'lmaydi oyati bilan. Ozodbek Nazarbek bilan men o'zimcha o'zim talqin gap o'yinlar bo'lgan ekan. To'g'rimi? Demak, undan hisob tushalmagan. Hozir bu yerda tarafkashlik emas, xolislik bilan shu savolni beryapman sizga. Javob bergisi kelsa bering. Jahongir Otajonov haqida nima desamkin, hozir butun mana shu ko'rsatuvni hammasi bir taraf bo'lib qoladi, bu mavzu vashi bir tarafga o'tib ketadi. Qolgan ham birontasini hech kim eshitmaydi ham mana shu joyini kesib varillatib hamma yoqda aylantirish. Xo'p, bunga qadar bergan savollarimni qatorida bu mavzuga o'rin yo'qmi? Yo'q. Bo'ldi, javob oldim men. Tushundim. Xo'p, hozirdagi yana bitta savolim bor. Savollarimni yakunlayapman, o'zim tayyorlagan savollarim. Hozir qanaqa qilib men emas, bunga xalq, bunga mutaxassislar javob berish kerak deysiz mumkin, lekin mana bu odamning ichki ovozi bo'ladi. Ozodbek Nazarbekov bugungi egallab turgan mansabiga 5 ballik sistemada baho bersin. Boshqacharoq javob bersam bo'lmaydimi? Bemalol. Javob sizniki. Respublikamizda bugun kadrlar tanqisligi bo'lmaganda men vazir bo'lib o'tirmasdim. Shu jon. Shu hammasi baho ham, hamma shuning ichida. Xo'p. Keyingi savolim. Ozodbek Nazarbekov dunyoga kelganda mana shu hozir suhbatlashib turgan daqiqasiga qadar hamma qilgan faoliyatida agar foizga ajratsak, u dunyosi uchun necha foiz xizmat qildi? Xo'sh. Endi bu nima desamkin, buni foizini odam qiyomat kuni eshitadi hamma, o'zi qancha ishlaganini. Lekin bu dunyoda hali manaman deb eng katta katta ishlarni qilib ham hech narsaga erishmasligimiz mumkin, hech narsa olib keta olmasligimiz mumkin. Lekin arzimagan bitta kichkinagina bitta ish qilib juda katta yutuqlar bilan ketishimiz mumkin. Nima bo'lganda ham bu mana shu savolni o'ziga berib yashash bu to'g'ri. Nima bo'lganda ham shu savolni men bugun nima olib ketyapman? O'zi nima bilan ketyapman u yoqqa?
bir olib ketayotgan narsam bormi o'zi deb doim shu savolni o'ziga berib yashash bu insonni juda ko'p jinoyatlardan to'xtatadi. Insonni juda ko'p yaxshi ishlarga undaydi, yaxshiliklarga. Shu to'rtta devorning ichida ham hech kim ko'rmayotgan joyda ham ayib ish qilmaslikka o'rgatadi odamni. Shuning uchun bu o'zini sarhisob qilish eng muhim narsa musulmon odam uchun o'sha oxiratini o'ylash va ertaga bo'ladigan hisob haqida doimiy o'ylab yurish bu eng muhim narsa. Lekin men nimadir bir katta yuki bilan ketyapman oxiratga deb ayta olmayman. Qiladigan ishimiz, kamchiligimiz, gunohlarimiz o'zimiz biladigan har kuni kerak bo'lsa sodir qiladigan gunohlarimiz bor, juda ham ko'p. Shuning uchun faqat va faqat Allohni rahmatidan umid qilamiz. Rahmat javobingiz uchun. Hozirdagi bilgan bo'lsangiz, mana shu savollarim yakuniga qadar hali men biron marta tomoshabin ham juda kutgan xohish talab qo'ymadim. Sababi men endi siz suratingizni qo'yib, savol yo'llang deganman, mana shu savollarni ochishim kerak. Men savollarni ochib olgunimcha bitta qo'shiq eshitmasak bo'lmaydi. Juda og'ir talab qo'ydim men hozir. Boshqa sohada shunlachimanman senga. Ashulachim bu odam. Men bu savolni nima berdim bu talabni. Men mana rejissyorimiz bilan gaplashdik. Men siz suratingizni qo'ygandim. Buni men faxrlanib aytaman. Siz uchun emas, o'zim uchun, kanalimiz uchun. Bunaqa qisqa vaqt ichida bunchalik ko'p savollar kelmagan. Demakki, odamlar sog'ingan, odamlar qiziqadi. Rahmat. Muxlislar rahmat, unutmaganingiz uchun rahmat. Ashulachim bu odam. Xo'p, xolisiz variant beraman. Xo'p, qani. Suhbatni umumiy yakunlaymiz. Xo'p. Studiyaga tushamiz, to'liq bitta ashula aytib berasiz. Voho, yo studiyada unaqa narsa yo'q, ha, shuni o'zim qo'ya qolaman. Ozodbek Nazarbekovdan qo'shiq, biz savolga tayyorlamiz. Xo'p. Yangi qoralayotgan qo'shig'imiz bor. Ashulachimsiz? Ha, esimga tushib qoldi hozir, ashulachilik. Yangi tayyorlamoqchi bo'layotgan qo'shig'imiz bor. Hozircha menga juda ham yoqib turibdi. Balkim ijro qilarman shu qo'shig'ni. Hozir ijro qilasizmi shuni? Ha, yangi premyera. Qimmat boshlovchi, qimmat kanalda o'rtoqlar, qimmat qo'shiq. Hech qanday ijro etilmagan ekan. Premyera, lekin bir kuplet. Qolganini hali yodlamadim, o'rganmadim. Bir kupletini o'zi yaxshi ag'daradi. Qimmat ashulaga o'rtoqlar. Xo'p. Qani ketdik mana. Sochingni mayda ursang ochilib ketasan yorim. Sochingni mayda ursang ochilib ketasan yorim. Men bilan suhbat qurmay qayrilib ketasan yorim. Aytgin senga nimam yoqmaydi. Men bilan suhbat qurmay qayrilib ketasan yorim. Aytgin senga nimam yoqmaydi. Azgina davom etdi. Okay, kutishyapti azgina. Har ko'rganimda yorim ketadi tandan madorim. Har ko'rganimda yorim ketadi tandan madorim. Yo tegdimi ozorim bo'lgin davlatli yorim. Aytgin senga nimam yoqmaydi. Bo'ldi. Gap bo'lishib kiramiz, olib chiqasiz, arziydigan qo'shiq. Rahmat. Ey, bitta savol tug'dirdi bu qo'shig'ingiz. Hozir o'g'lingizlar maza qilishdi. Ba'bir siz O'zbekistonni o'g'lisiz-da, yosh kattalar yaxshi ko'radi, san'atkorisiz. To'yga yetsachsiz endi. Endi nima qilamiz? Nima bo'ladi? Voy dod, endi nima qilamiz to'yga yetsa degan. Faoliyat to'xtatilgan-a? Ha, endi hozir imkon ham bo'lmayapti, vaqt ham bo'lmayapti. Keyin mingdan oshiq savollar yana. To'y konsert. Konsert berishimiz mumkin. Konsert berishimiz mumkin. Olmaganingni ham shuncha beribsan. Boshlaymizmi? Qani? Mana shu kamera siz uchun. Men savollarni o'qib sizga beraveraman, javob beraman.
Shahnoza Muhammadjonovadan. Avvalgidek hit qo'shiqlarni sog'indik. Ozodbek Nazarbekov san'atkor. Iltimos, ijod qilishingizni xohlaymiz. Vazir sifatida emas, san'atkor sifatida keraksiz debdi. Xo'p. Javob berding. Nimaga? Unaqa. Yo'q, ijod qilamiz, to'xtash yo'q. Xohlasa ijod qilamiz. Hali o'zim ham rejalarim bor. Men o'zim ham rosa sog'indim ijodni. Xudo xohlasa bir konsert ham berish, xudo xohlasa niyatimiz bor. Xo'p. MR Xayrullayev degan yigitdan kelyapti. Assalomu alaykum cho'tka tv ijodkorlari. Savolim birinchi raqam, ya'ni birinchi savol. Savolim Madaniyat vazirligi san'atkorlar madaniyati borasida amalga oshirayotgan ishlari xalqqa manfaati bo'lyapti deb hisoblaydilarmi? Birinchi savollar. Xalqqa manfaati bu xalqqa manfaati bu xalqqa manfaati bo'lmasa nima qilamiz unda? Bo'lyapti deb hisoblaydilarmi deb sizdan so'rayaptilar. Madaniyatimiz. Yo'q, albatta. Qanaqa bo'lmaydi? Madaniyat saroylari qurilyapti, nechta yangi qanaqa bu xalqqa foydasi bo'lmaydi? Foydasi bo'ladi, albatta. Yangi musiqa maktablari, yangi ta'lim muassasalari ochilyapti. Qancha yangi islohotlar bo'lyapti. Men aytayapman-ku, bu baribir bu savolning tagida gap bor-da. Bu savolning tagida gap bor. Mayli, kim beryapti bilmayman. Lekin bu savolning tagida gap borligiki, qanaqa ular bugun boya yuqorida gaplashganimizdek, ko'pincha ani ijtimoiy tarmoqda jinnilik qilyotgan, serialda nimadir bo'layapti, bir narsalar bo'layapti, ku degan orqasidan gap turadi-da, buni orqasida shunaqa gap turadi, bunaqa savollar orqasida. Shuning uchun yana o'shani bir yo'la yechib ketaylik. Madaniyat vazirligi bog'chopa emas-da. Borib har bitta odamni uni fe'lini uni bir yurishtirishini o'tir, tur, bunaqa gapirma, bunaqa gap. Kap katta odam, hammasining kallasi bor, o'zini balog'atga yetgan, nima to'g'ri, nima noto'g'ri juda yaxshi bilishadi. O'sha xalq e'tiroz bildiryapti, butun xalq kommentariyda nima desa deb yotibdi shu odamlarga. Lekin baribir shuni o'ziga ep ko'rib shu ishni qilyaptimi u odam? Endi bu yerda u butun xalqini gapini olmayapti. Butun xalq e'tiroz bildirib, uni unaqa qilma deb turibdi, o'ziga aytyapti shuni. A shuni olmayapti, shunda xulosa qilmayotgan odamga yana nima deyish mumkin? Umuman demoqchi bo'lganim, mana shunaqa narsalarni ro'kach qilib, deylik, Madaniyat vazirligini faoliyatidan xalqqa nima manfaat bo'lmayapti-ku degan bir fikr ham bo'lishi mumkin. Lekin yana qaytarib aytaman, u borada tarbiyachi nuqtai nazardan to'g'ri, Madaniyat vazirligi ish nima qilmayapti. Tarbiyalab, borib ijodkorlarni borib, quloqdan tortib qo'yib, nimalardir qilmayapti deyotgan bo'lishlari mumkin. To'g'ri, u masalada qo'limizdan kelmayapti. Ya'ni qaysi ma'nodaki qo'limizdan kelmayapti degani, huquqiy asos yo'q. Huquqiy asos bo'lsa, borib uni yo jinoiy javobgarlikka tortish kerak bo'lsa, yo boshqa, yoki u odam qayerdadir huquq buzarlik qilayotgan bo'lsa, unda ham bizning vakolatimiz yo'q. Uni ham o'zini tashkilot idoralari bor, ular shug'ullanish kerak bo'ladi. Shuning uchun bunaqa savollarning orqasida ko'pincha mana shunaqa maqsad turgan bo'ladi. Agar unaqa maqsadlari yo'q bo'lsa, men uzr so'rayman. Bu savol yo'llagan do'stimizdan Xayrullayevmi? Xayrullayevdan men uzr so'rayman. Lekin mani nazarimda biz qilayotgan islohotlar, faoliyatimiz albatta bugun birdan natija bermasligi mumkin, lekin biz ko'proq, yana aytayapman, ta'lim yoki umuman boshqa yo'nalishlarda bugun qilingan islohotlar albatta 4 yil, 5 yilda natijasini ko'rsatadi. Ikkinchi savollarni ham javobingizga berish noo'rindir, lekin filtr haqida ekan savollari. O'zligini anglamasdan turib chet elga taqlid qilib, g'arbdan, g'arb madaniyatini olib kelayotgan kino, qo'shiq, kliplar uchun biror-bir filtr sistemasi bormi, tashkil qilinganmi? Bu ham shu gap, o'sha boyagi bular efir haqida aytyapti-da. Mana masalan, internet efiriga yuklash hech qanaqa muammo tug'dirmaydi, hech qanaqa muammosi yo'q. Ya'ni internetga bemalol yuklash imkoniyati bor. Bemalol yuklayapti. Televideniyalar, telekanallar orqali ketayotgan bo'lsa, boya gaplashdik, buni asosan telekanallar o'zi hal qilish kerak, efirga berish bermasligini.
Endi internetni mutlaqo yopish imkonsiz u ham. Yana aytaman shu bu ijodkorlarni ko'pincha o'ziga xudo insob bersin. O'ziga insob bersin. Xo'p, ertaga bular aytadi-da, mana masalan, Abbos betta bularni tushunmayotgan joyi bo'lishi mumkin-da. Nimaga indamayapsanlar? Mana shunaqa qilyapti-ku bu, chiqyapti, efirga mana shunaqa chiqyapti yoki internetga mana shunaqa bema'ni hunarlar qilyapti. Nimaga indamay o'tiribsanlar? Nima qilaylik? Mana savol, nima qilaylik? Menga ham savol. Nima qilish mumkin bo'lsa? Nima qilaylik? Nima qilish mumkin bo'lsa, qonun doirasida qilish kerak. O'sha bizni qonunda hech qanaqa bizni vakolatimiz yo'qda qonuniy. Agar kamera eting shuni. Ha, shuning uchun bizda o'sha vakolat yo'q. Mana misol uchun deylik, ko'pincha kaniza hurmat chaqiriqlaridan ko'pincha menga yozadi, nimaga qaramaysiz, bundoq qilmaysiz, bundoq qilmaysiz degan. Shuni kaniza yozadimi? Kanizani o'sha hunarlari yoqmayotganlar menga yozishadi, qaramaysizmi? Nima qilish mumkin mana? Nima qilsa bo'ladi? Nima qilish mumkin? Qani nima? Kop-katta odam u. Bu oddiy bitta savol. Xo'p, unga borib biron bir jazo chorasini qo'llash ham mumkindir deylik. Ertaga u bizga chiqib aytayapti. Internetni ko'rgin, sen so'kib yotib, million nima ularga chora ko'rmayapsan? Nimaga bunga boshqa hech kimga chora ko'rmayapsan? Mana xohlagancha so'kib videolar qilib kimdir qo'yapti. Xohlagan nima desa qilyapti. Men shunchalik qilmayapman u deyapti misolchi. Nimaga chora ko'rish kerak bo'lsa hammaga ko'ringlar deyapti. Internetga kim shunaqa narsa qo'yayotgan bo'lsa, hammaga chora ko'ringlar degan gap. Talablar qo'yadi. Avvalo yana boshida aytdim, ular o'zini hurmat qilmayotgan odamni men bilmayman, qanaqa qilib yana nima deish mumkin. O'zini hurmat qilmayapti. O'zini butun xalq so'kib yotibdi, lekin shuni eb ko'ryapti. Shuni bemalol qilyapti shu ishlarini. Shuning uchun men aytdim, bu internetga qanaqa filtr qo'ysa bo'ladi? Aytinglar, biz ham chorasini qidiryapmiz. Nima qilsa bo'ladi? Qanaqa qilib internetga filtr qo'ysa bo'ladi? Yana qanaqa qilib nimalar qoldiz hozir? Kinolar, qo'shiqlar, dotlivni haqida gap ketyapti, ya'ni ijodlar haqida gap ketyapti. Da filtr qo'ysa bormi, tashkillashtirilganmi demoq? Xo'p, mayli, televideniyaga filtr qo'yaylik deylik. YouTube ga kim filtr qo'yib bera oladi? Xo'p, nima, biz faqat televideniya bugun auditoriyani 30%ini ham egallamaydi televideniya. 70% internet orqali bo'layapti hamma voqealar. Xo'p, 30% yopdik. Nima o'zgaradi? Hamma so'z bemanlashiladi. Bo'ldi. Hamma internetda, bugun internetni cheklash, internetni yopish, filtr qilish o'zi bugun imkonsiz narsa. Yoki mutlaqo o'chirib tashlash kerak. YouTube'larni o'chirib tashlash kerak yoki hamma yo'q. Ya, to'g'ri, aka qalbiga filtr qo'ysin, tarbiyasiga. O'zi bularni o'zini o'zi tarbiyalar, u ota-onasidan olmagan tarbiyani biz qanaqa tarbiyalab qo'yamiz u odamlar? Tarbiyasizlik qilyapti u. U 100% tarbiyasizlik qilyapti. Shuni qanaqa qilib endi biz hozir u 30 ga chiqqanda borib uni tarbiyalab qo'yamiz endi. To'g'ri, bu degani biz mutlaqo qaramaymiz, ishimiz yo'q degani emas. Bu biz harakat qilyapmiz, iloji boricha profilaktika qilyapmiz. Xodimlar gaplashishyapti, ular bilan yuzma-yuz gaplashilyapti, chaqirib gaplashyapmiz, boshqa qilyapmiz, lekin bunisini endi davolasang nargis yana bittasi chiqib kelyapti. Buni davolasang nargis chiqib kelyapti. Shuning uchun buni qaniydi, mayli, mana men vazir bo'ladigan bo'lsam, muxlislar haqiqatdan shunga joni achib shu narsalarni gapirayotgan bo'lsa, beringlar taklif. Nima qilsa bo'ladi? Beringlar taklif, beringlar muammo aytish oson, anuni qilsang bo'lmaydimi, buni yo'q qilsang. Beringlar yuridik taklif beringlar. Mana shu suhbatga kommentariy yozib o'qiysizmi takliflarni? Albatta. Beringlar, marhamat qilinglar, yozinglar, taklif beringlar, yuridik taklif beringlar. Albatta buni ko'rib chiqishga tayyor. Biz ham buni yo'lini izlayapmiz, topolmayapmiz, nima qilish kerak? Keyin savolga o'tamiz. Bilim bor-da shu temada. Mana hozir Madaniyat vazirligi ularga ishni qila olmaydi, sababi YouTube bor, qo'yadi, YouTube bo'lmasa boshqa ijtimoiy tarmoq bor, qo'yadi deydi. Uni ko'rmaslik odamning o'zida. Men yo'qman, men ko'rmasligim mumkin, men shu e'tibordan chetda qoldirishim mumkin. Mana
Lekin bunu yoshga ko'radi. Yoshlar ham ko'rmaslikka qarab tarbiyalash lozim. Madaniyat vazirligi ta'lim vazirligi bilan birgalikda yosh bolalarni madaniyatli qildi. Bu unga kerak emas narsa, bu ko'rmaslik kerak. O'zi to'g'risi shu. O'zi shuni o'sha bu masalalarning yechimini eng to'g'risi shu. Qara, bitta narsa boshqa bitta nima qilaman-da endi to'g'ri endi balkim bu ko'rsatuvni gap emasdir-ku. Mana serialing u, ganizing bu, anuning manba kliplaring bunaqa, artistlaring bunaqa, aktrisalaring bunaqa bo'lib ketgan, anunisi mamnaqa, dizayn bunaqa, million palon mamnaqa. Endi senga bitta oddiy tabiiy savol. Nimaga yashayapti ular? Nima uchun? Ha? Bo'ldi. O'zing boqyapsan uni. Uni o'zi xalq o'zi semirtiryapti ular. Xalq o'zi boqyapti uni. To'g'ri bir tarafi e'tiroz bildiryapti, bir tarafi lekin to'g'ri chiqib u ham e'tiroz bildiraveradi konsertidan chiqib. Lekin keyingi yana tushaveradi konsertiga bilet qidirib yuradi. Xayrixohlar foizi ularga nisbatan ko'proq ham. Ko'p. Ularga nisbatan o'zi ko'p. Shular urchityapti uni. Qaqa qarayapsan, do'rgani bilan biz uni tegirmoniga suv qo'ymayapmiz uni. Biz uni qo'llab-quvvatlamayapmiz. O'zi xalq o'zi qo'llab-quvvatlayapti. Million konsert bersa, men telefonim teshilib ketadi, bilet top berdim. Mana shu ma'naviyatdan gapiradiganlar o'zi so'raydi mendan, bilet top bering, million anaqasi bor ekan. Administratormisiz ular? Yo, endi bilet top bering, bu balo battar balomiston degan gaplar bor. Lekin aslida urchitayotgan, uni boqiyotgan asli xalq o'zi. O'zi boqiyapti uni. To'g'ri, ayrim toifasi e'tiroz bildiryapti. Qolgani uni boqyapti. Bo'ldi, gap shunda, o'zi o'sha yomon deyuradi-da hamma. Ay, yomon bo'lsa ko'rmanglar bo'ldi, o'zi o'ladi. Hech kim ko'rmasin bo'ldi, hech kim qaramasin, hech kim eshitmasin. Bo'ldi, o'ladi. O'sha mana shu joyda demoqchi bo'lganimki, ularni ham yashatayotgan o'zi xalq o'zi. Qo'llab-quvvatlayotgan, ko'tarayotgan, shunaqa uni yashab turishiga sabab bo'layotgan o'zi xalq aslida. Shuning uchun biz Xudo xolasa mana shu 112-chi qarorda o'sha musiqa fanidan attestatiga baho qo'yilish degan joyi aynan musiqani sifatini ta'minlab beradi ertaga bizga. Nimaga? Muxlis tayyorlaymiz biz. Har bir ertaga maktab bitirgan bola dutor, rubob chalishni o'rganib chiqishi maktabdan. Har bitta bola. Bu sifatli muxlis degani. Uni hammasi ertaga san'atkor bo'lmaydi-ku. Lekin sifatli muxlis bo'ladi. Oq qorani ajrata oladigan. Falish nima? Jonlimi, fonogrammami bu? Desa farqiga boradigan muxlis paydo bo'ladi. Ana o'sha muxlis o'zi tozalab oladi keyin qolganini. Talablari bilan o'zi tozalab oladi uyog'ini. Shuning uchun ham bu eng to'g'ri, chiroyli yechim bo'lgan. Xudo xolasa ertaga buni o'sha sifatini ta'minlab beradigan juda katta bir islohot bo'ladi bu ham. Tushunarli. Maftuna Qurbonova savol beryaptilar. Assalomu alaykum, jo'tga tava, sizlarni doim kuzatib boraman. Ishlaringizga omad. Birinchi savol. O'zbek kinosini nazoratga olganmikanlar? Vazifangiz bor ekan, xabaringiz yo'q o'zingizda. O'zbek kinosi boshqa tashkilot, yana aytaman sizlarga. Ha, O'zbek kino milliy agentligi deyiladi. U rahbari ham boshqa odam. Alohida tashkilot hisoblanadi. Demak, nima desam ekan, o'sha issiq sovuq hamma javobgarlik nuqtai nazaridan u tashkilot bemalol o'ziga o'zi javob bera oladi. Kinoga. Oke, choy achi damlab qo'yibsiz. Xatoingiz mash. Shunaqa bo'ldi. Mayli, mayli. Va ikkinchi savollar bor. Ozodbek Nazarbekovni o'zlari televizor ko'radilarmi? Ha. Ko'raman. Qaysi kanalni maqta olasiz? Yo, hozirma kanallarni maqta olmayman-ku. Endi baribir, chunki baribir o'zimiz ham ko'proq internetdan ko'ramiz, nima ko'radigan bo'lsak, lekin baribir uyda choy ichib o'tirganda, oila davrasida o'tirganda tabiiy televizor ko'ramiz.
Ko'proq men shaxsan o'zim O'zbekiston 20 turi ko'p ko'raman. Ko'pincha tarix kanalini yaxshi ko'raman. Kechqurun uyqum kelmasa shu kanalni ko'raman va madaniyat ma'rifat kanalini ko'raman. Biz bilan hamkor kanallar bo'lganligi uchun endi boshqa ko'ngilochar, boshqa narsalar bo'yicha ham xususiy kanallarni Milliy TV, Zo'r TV ularni ham bari ko'ramiz, oilada ko'riladi, uyda ko'rishadi. Biror alohida fikringiz yo'q kanalga beradigan? Yo'q. Endi hozir televideniyalarning davri o'tdi meni nazarimda. Menimcha ularning davri o'tdi. Lekin bu degan mutlaqo kerak emas degani emas. Kerak telekanallar ham bo'lish kerak. Lekin baribir umumiy ma'noda hal qiluvchi obyekt sifatida ko'rilmayapti bugun televideniya. Avvalgidek darajasini yo'qotgan. Yo'q. Keyin savolga o'tiraymi? Xo'p, Hojiyev Shuhrat. Assalomu alaykum Ozodbek Nazarbekov. Sizning qo'shiqlaringizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Sizni hurmat qilamiz. Bu insonning inson sifatida qanday ekanligini bilish mumkinmi? Mumkin bo'lsa agar mana shu savollarimdan foydalanib, u insonning inson sifatida qanday ekanligini bilib bersangiz deb savollar ketma-ketligi 8-chi raqamni tugagan. Birinchisini o'qiyman. Bolalik xotiralaringizni hayajonli damlarini eslab turasizmi? Albatta. Albatta eslayman. Qaysi damlarni? Xo'sh, hayajonli damlarim men shaxsan birinchi marta maktabda qo'shiq aytgan kunim hech qachon esimdan chiqmaydi. Hayajonim endi unaqa hayajon hech qachon bo'lmagan. Oxiri ko'zim yummaganman. Qo'shiq aytib turib, qiynalib ketganimdan nima qilishni bilmay ko'zim yummaganman. Oxirigacha ochmaganman. Qo'shiq tugaguncha ham ko'zim ochmaganman. Shu xayolimga keladi, men uchun juda o'tta hayajon. Birinchi marta endi bir mayli 300 ta odam bo'lsa ham, shundan oldiga sahnaga chiqib qo'shiq aytish men uchun juda katta voqea bo'lgan. Lekin umuman aniq uzul kesil qaror qabul qilgan kunim ham o'sha bo'lgan. Ikkinchisi, omadsizlikka duch kelsangiz tushkunlikka tushib qolmaysizmi? Yo'q, omadsizlikka duch kelsam tushkunlikka tushmayman. Omadsizlik degan nima deganda, bu omadsizlik insonning ixtiyoridagi ish emas. Bu kimgadir bugun omad kulsa, ertaga kulib boqmasligi mumkin. Lekin bu narsalar shaxsan meni Allohga shukr meni tashvishga solmaydi. Chunki bilaman, inson albatta to hayotining oxirigacha albatta bu hayot bir tekisda ketmaydi. Kimdir tushish bo'ladi, ko'tarilish bo'ladi har bir insonning hayotida. Shuning uchun bunaqa narsalar meni shaxsan bezovta qilmaydi. Tushkunlikka tushirib, qanaqadir o'zimni yo'qotib nima qilib qo'ymayman. Taqdir, chunki taqdirga iymon keltirganmiz. Uchinchisi, erkak kishi yig'lamaydi deyishadi. Siz bunga qanday qaraysiz? Yo'q. Mening nazarimda erkak kishi ham yig'laydi, ko'p yig'laydi, faqat ichiga yig'lasa kerak. Shu javob. Nima deb o'ylaysiz, shu kunlarda kamtarlikni qadrlashmayapti? To'g'ri. Bu fikrga qo'shilaman. Bugun sal qaysidir ma'noda PR zamoni bo'lib qoldi-da. Kichkinagina ish qilib katta PR qilish mumkin bo'lib qoldi. Katta ish qilib PR qilmasdan hech kim ko'ziga hech narsa qilmayotgandek ko'rinish mumkin bo'lib qoldi. Shuning uchun shu ma'noda haqiqatda kamtarlik qanaqadir kamtarlik qilgan odam qaysidir ma'noda ko'p o'rinlarda chetda qolib ketishi, e'tiborsiz qolib ketishi kuzatilyapti haqiqatda hayotda bugun. Keyingisi, salbiy odatlaringiz bormi? Bor. Qanaqa? Ular ko'p, ularni ayta olmayman. Vaqt ko'p ketarga o'rtalar. Xo'p, yoqtirmagan odamingizning kamchiligini betiga ayta olasizmi? Yo'q. Qiynalaman. Juda jonimdan o'tgan paytlarda aytaman, lekin bir xil odamlar bor, birdan o'sha kamchiligini ko'rgan zahoti yuziga
şart da aytadı. Lekin ben ko'p o'ylab hikmatini qidiraman. İloji boricha hikmatliroq yo'lini qidirib topib yetkazishga harakat qilaman. Sahnadagi Ozodbek oiladagi Ozodbekdan qaysi jihatlari bilan farq qiladi? Sahnadagi Ozodbek nima desam ekan, sahnada Ozodbek Nazarbekovman. Uyda Ozodman. Oilada endi uyda otaman, erman. Mutlaqo boshqa narsa u. Mutlaqo boshqa. Sahnada nima desam ekan, sahnada men bir obrazman. Sahnada ya'ni o'sha kuni, o'sha konsertni butun konsepsiyasini o'zida shakllantirgan bitta obrazman. O'sha kuni men o'sha obrazda deylik faoliyat yuritaman. Xo'p, keyingi yil boshqacharoq obrazda ehtimol o'zimni ko'rsataman, boshqa qilaman. Endi bu ijodiy, badiiy taqdimot bu, badiiy taqdim qilish o'zini. Sahnada men o'zimni badiiy taqdim qilaman. Oilada tabiiy taqdim qilaman. Gap shunda. Hech holat bo'lmaganmi? Nima bo'lsa, men hozir Nazarbekman degan ruhiyatga kirib qolib chiqib ketish qiyin bo'lmaganmi? Oilada. Bolalarimga. Yo'q, sen kenev ichlar mumkin. Hozirdagi ko'cha chiqib ketasiz, masalan, musorob chiqib ketding. Yo, nima bo'lsa, men Nazarbek musor tashib yuraman. Adashib qolib. Yo, xudo asrasin. Hammasi o'rnida. Hammasi joyida. Xo'p. Mavqeyingiz uchun nimalardan voz kechgansiz? Javoblar uchun katta rahmat Ozodbek aka va Cho'tketovaga omad va ehtirom tilayman. Baraka topsinda yaxshi. Erinmasdan jiddiy yaxshi savollar beribdilar. Ismlari nima? Ismlari Xo'jayev Shuhrat. Xo'jayev Shuhrat aka sizga katta rahmat, baraka toping. Kechiraman, Ozodbek Hojiyev aka. Ha, Hojiyev Shuhrat aka ekan. Sizga katta rahmat. Alohida vaqt ajratib shunaqa bir nima deydi oldi qochdi bo'lmagan yaxshi o'rinli savollar berganingiz uchun katta rahmat. Xo'sh, oxirgi savollar nima edi? Mavqe uchun nimalardan voz kechgansiz? Mavqe uchun sal tushunarsizroq savol. Ozodbek Nazarbekov ham bir mavqe. Bugun yoki kecha sahnada ekanligida Ozodbek Nazarbekovning mavqe darajasiga havas qilganlar bo'lgan. Ana shu erishilgan mavqeni nazarda tutayotgan bo'lsalar ham, bugun vazirlik rutbasini nazarda tutayotgan bo'lsalar ham, nimalardandir kechilganki, bugun siz o'sha vazirlikka loyiq bo'lgansiz yoki kecha siz o'sha reytingga darajaga loyiq bo'lgansiz, nimadan kechgansiz? Shu ma'noda. Xo'p, agar bu ma'noda aytadigan bo'lsak, xalq artisti mavqeidan kechib, bugun vazir mavqeini tanlagan paytim bo'ldi mana, masalan. Oddiy misol. Shu bitta mavqeni tanlash uchun ikkinchi mavqeidan voz kechildi, misol. Xo'p. Bu ma'noda aytish mumkin, agar aytish mumkin bo'lsa, agar shunaqa deyish mumkin bo'lsa, lekin qaysidir ma'noda men mavqeiga erishish uchun nimalardandir voz kechgansiz deyilgan bo'lsa, agar u lavozim nazarda tutib aytayotgan bo'lsalar, yo'q, unaqa voqea menda bo'lmagan. Lavozim uchun men hech qachon nimandir kechib, o'zimdan kechib borib harakat qilib, kimlandir eshigini taqillatib, eshik-meshik yurib yo iltimos qilib lavozimga kelgan joyim yo'q. Bundan juda ham xursandman. Shunaqa bo'lmaganidan ham. Undan keyin ham mavqe uchun nima daraja uchun yoki mansab uchun nimalardandir voz kech. Niyat yo'q. Niyatim yo'q. Bo'lmaydi ham unaqa narsa. Keyingi savolga o'taring. Mamuraxon Medubayeva. Assalomu alaykum Ozodbek aka, siz konsertlaringizda qatoringizda onam bo'lsa edi deb ko'p armonlar qildingiz. Onangiz haqida gapirib bering. Rahmat, hammaga omad. Qozog'istondan salom debdilar. Xo'sh. Men ko'pincha umuman to'g'risi ko'pchilik bolaligini qanaqadir shirin xotiralar bilan eslaydi. Men uchun eng o'ksik xotiralarda bolalik. Shu 10 yoshimda onam o'tganda. 10 yosh bo'lganman.
lekin o'sha oilada kenja farzand bo'lganman. Deyarli men o'sha 10 yoshda ham o'sha onamni etaklaridan mahkam tutganman, deyishib qo'yib yormagan. O'sha xotinlarning o'tirishi bo'lsa ham qo'yib yormaganman. Hech qachon yo'llarida doim birga yurganman. Qayoqqa bo'lsa ergashib, erga toy bo'lganman endi xullas. Asosiy bolaligim shu ko'proq bilmayman nimaga shunaqa bo'lgan ekanman. Onamni bir daqiqa ham uzoqlashish xohlamaganman. 10 yoshimgacha bir kun onamsiz uxlamaganman. Bir kun onamsiz uxlamaganman. Hatto opalarim aytib berishadi. O'sha onam o'zlarining uylariga ketib bir qolgan paytlarida yarim kechasi olib berganmiz. O'sha qasani janjal qilib yig'lab uxlamayman deb qo'polon qilganingni deyishgan. Shundan opalarim aytib berishadi. Bir kun ham men onamsiz 10 yoshimgacha ham yashamagan. Men uchun bu juda katta udar bo'lganda, menda ham katta og'ir, men uchun o'ta og'ir sinov bo'lgan. Keyin onam bir gaplar hech esimdan chiqmaydi. Shu nima ko'z oldimga keladi. Endi bolaligidan asosiy xotiralar nimalar esimda qolgan, o'sha holatlar esimda qolgan. Endi u bizning paytimizda viloyat hokimini obkom deylar. Shu obkom bolam deb erkalardilar nimani? Men qo'limni orqaga qilib, qonimni chiqarib, yurardim yonimga. Shuni eslayveraman. Obkom bolam, men obkom bolam. Dirdila endi qarang baribir niyat ekanda shu nuqul mana shu vazir bo'ldim ham o'sha kuni shu narsa xayolimga keldi shu kabinetda o'tirib qayerda borsam onam nimalarini olib yuraman rasmlarini o'sha rasmim men televideniyada faoliyat boshlaganimda shu yerda edi shu yerdan olib u yoqqa ketishim bilan o'sha birinchi kun hamma narsamni yig'ishtirib borganda shu rasmni ham qo'ydim shu qo'ydim ham birdan mana o'sha obkom bolam ayolimga keldida shunaqa yig'ladim endi o'tirib mana obkom dudiz mana ona bo'ldim dedimda endi biroz gaplashdim keyin o'tirib yig'lab shunaqalar endi duo ekanda onani orzusi ham baribir o'sha paytda duo bo'lgan ekanmi deyman bo'lmasa bizni oilamizda bir hattoki shu endi shu vaziyat og'ir bo'ldi, boshqa bo'ldi. Hatto oliy ma'lumotlilar ham bo'la olmadi. Akalarim, opalarim hammasi o'rta maxsus olib ketishdi. Lekin mana shu darajagacha kelib, vazir lavozimigacha kelish shularni o'yladim. O'sha birinchi vazir ishga kelgan kuni onam bilan bir 10 daqiqa gaplashib, yig'lashdik birpas. Shu nimalarni eslab o'sha obkom bolamlarni esladim rosa ko'rib eh onajon shu kunlarni ko'rmadingizda shuncha duo qilganlaringiz deb ko'z oldimdan o'tkazdim endi shu asosan man ko'proq nima deydi bir bolaligimda bu voqealar bo'lganligi uchun faqat o'ksik xotiralar qolganda menda faqat shu og'riq narsalar qolgan o'sha bilmayman qanaqadir bir quvonchli narsani eslay olmayman. Balkim ungacha bo'lgandir ham, lekin bu keyingi qayg'ular yub tashaganmi deyman. Nuqul bolaligimni eslasam faqat shunaqa onam tirik davrlaridagina xursandchilik, kayf. Endi u ham hech qancha muddat emas, 6 yosh, 5 yoshda o'zimni tanigan bo'lsam, bu yog'iga nima esimda qolgan, bitta voqea esimda qolgan, lekin asosiy bundan bu yog'idagi hayot qiyinchilik, darbadarlik jumanaqa nimali bo'lib ketganda onamdek orangizda onam bo'lsa edi qo'shig'idami hamma narsa onangiz uchun yoki bu qo'shig'idan ham tashqari nimadir bormi ijro etib bera olasizmi onangiz uchun hozir barcha onalarimiz uchun to'g'ri mana o'sha ona haqida qo'shiqlarim juda ham ko'p lekin shulardan eng o'zimga yoqqani, o'zimga juda ham ma'qul bo'lgani qaysidir ma'noda o'sha meni hayotim bilan ham bir o'xshashlik nimalari borligi uchun menga ko'proq ta'sir qiladigani bor.
bu Munavvar opa'ning she'ri o'zi bu she'r asli otaga yozilgan ekan. Biz buni keyin ona qilib o'zgartirib ijro qilganmiz. Juda chiroyli yaxshi narsa bo'lgan. Mendan uzoq ket qayg'u, yaqinlashma endi g'am. Yengilsam hasratlarga bezovta bo'lar onam. Mendan uzoq ket qayg'u, yaqinlashma endi g'am. Yengilsam hasratlarga bezovta bo'lar onam. Hatto ruhi parvonam oromi yo'q giryonam. Yig'lasam tushimga kirib bezovta bo'lar onam. Yig'lasam tushimga kirib bezovta bo'lar onam. Rahmat yo'q demaganingiz uchun, barcha onalarimiz uchun va albatta o'zlarining onalari uchun shiringina, ozgina, sozgina narsa bo'ldi. Rahmat kattakon. Ramiz Keldiyev alohida ta'kidlab o'tsinlar, savolimni o'qing. Xalq artisti unvoni olish uchun aniq bir kriteriyalar bormi? Shu haqida kengroq ma'lumot bersinlar, debdilar. Xo'p, juda yaxshi savol beribdilar, o'rinli savol mana shu. Haqiqatan meni ham shu narsa o'ylantiradiki, o'zi umuman mana shu unvonlarni qanaqadir kriteriyalarni ishlab chiqish. Bu hozir bu reja ham ishlab chiqilyapti. Kelgusida albatta kelgusida buni joriy qilish niyatimiz bor. Bu o'sha ball yig'adigan sistema qilmoqchimiz. Ball yig'adigan sistema, demak, hamma ijodkorlarga e'lon qilinadi. O'sha demak, qanchadir vazifa bajargandan keyin, demak, bu shuhrat medaliga loyiq bo'ladi. Yana qanchadir vazifa bajargandan keyin, xizmat ko'rsatgan, yana qanchadir vazifa bajargandan keyin xalq artistini olish imkonini beradigan bir shunaqa bir yangi tizim joriy qilmoqchimiz va o'sha faoliyati davomida ball yig'ib boraveradi ijodkorlar. O'sha balli, demak, o'sha qaysidir unvonga tortgan paytda shu unvonni beriladigan qilib bir yangicha bir tizim joriy qilmoqchimiz kelgusida. Bizni ham bezovta qiladi demoqchiman. Shu narsa nima kriteriya asosida beriladi? Xalq artisti degan savol. Endi shuncha paytdan beri ham bunga hech kim e'tibor qaratmagan. O'sha qaragan, azur ijod qilyapti, bir bo'lib kelgan shu paytgacha. Lekin bu haqiqatda o'sha o'zi nima qilsak olamiz degan savol bor-da endi ijodkorlar orasida. Nima qilishimiz kerak olish uchun? Lekin bu haqli savol. Haqiqatda uni qanaqadir aniq bir nimalarni belgilab berishimiz kerak deb o'ylayman. Unvonni kamsitmaga xotirda savol tug'ildi. Mana shu hamma unvondan o'tgansiz siz. Xizmat ko'rsatgan xalq artisti. Qanaqadir ligotasi bormi bu unvonni olgan odamga? Bor albatta. Xalq artisti masalan bugungi kunda 800 qancha ming qo'shiladi har oy oyligiga. Qayerdadir ishlasa. Ishlasa oyligiga qo'shiladi. Bu nima, bir yilda bir marta sanatoriyaga vakolati bo'ladi. Bir yilda bir marta o'zi farzandlari va ota-onasi o'sha davlat poliklinikasidan, o'sha provitelstvenniy poliklinikadan 100% ko'rikdan o'tish va o'sha davlat nima provitelstvenniy o'sha bolnitsada bir yilda bir marta bepul butun oilasi yani davolanish vakolatini beradi. Chinar, rahmat. Amina degan muxlisdan savol kelibdi. Iltimos o'qing deb undovlar bilan belgilab qo'yibdilar. Assalomu alaykum barchangizga. Men savol bersangiz o'qiyman degan uchun o'qiyman. To'g'ri qabul qilasiz. Barchangizga menda bitta qiziq savol bor. Agar Kim ekan loyihasining 2-chi mavsumi olinsa, siz ham niqob taqib chiqarmidingiz? Shaxsan men muxlislaringiz sifatida sizga shunday savolni berdim. Avvalan rahmat debdilar. To'g'risi men ko'rsatuvni hali ko'rmadim.
Şunun için nima deyishgan bilmayman. U qanaqa ko'rsatuv. Mana bo'ldi, menga taklif bo'lib qolsa, u ko'rsatuvga chiqishim to'g'rimi, chiqmasligim to'g'rimi, u haqida ham men hozir hech narsa deya olmayman. Shuning uchun bu savolga javob bera olmayman. Keyingi savol. Robert Devnoy deb yozilgan ekan, demak, nomlar o'zgartirganlar menimcha. Prezidentimiz maqomga e'tiborni kuchaytiringlar degan taklif bergandilar. Maqom rivojlansin degan edilar. Nimaga maqomga maqom ansambllar umuman maqomchilik hali ham 1.5 million so'm oylik olishadi. Vazir sifatida bunga javob bera olasizmi? Oliy ma'lumotli maqomchi xonanda sozandalarimizga Rossiyada qurilishda ishlab yurishlik to'g'rimi? Yo'q, noto'g'ri. Ishlamasin Rossiyada qurilish. Nimaga Rossiyada qurilish ishlayapti? Kelib maqomda ishlasin, filarmoniyada ishlasin. 1.5 million oylik ham. Yo'q. Faqat yozib tura. 1.5 million naqd har oy ishlasa ishlamasa oladigan pul. Lekin bir oyda nechta konsert o'tkazib, qancha pul topyapti hozir maqom ansambllar? Hozir mana hozir o'zingiz bilan gaplashdi. Oddiy targ'ibotga chiqsa pul to'lanyapti. Ular bilmayman, bir 3 yil oldin Rossiyaga ketib yuborgan bo'lsa kerak, hali xabari yo'qdir-da. Yo, to'g'risida, balki xabari yo'qdir. Nomi ham o'zgartirilgan ekan-da. Ha, o'shancha deb bular kelib ko'rsin, hozirgi bugungi kunni ko'rsin, 1.5 million, to'g'ri, oyligi 1.5 million aslida. Lekin ular bir oyda qariyb 10 ta 20 ta qo'shimcha nima pulli xizmatlarga chiqib pul topyapti hozir maqom ansambllar hammasi. Demak, faqat 1.5 million cheklanmagan demoqchisiz, to'g'rimi? Yo, bitta narsa bo'layapti-da. Mana masalan, mana oddiy misol. Bitta men nuqul xodimlarga albatta mablag'i savol qo'yaman. Oylik kam deydi. Men so'rayman, nech pul bo'lsa rozi bo'lasan? Oylik nech pul bo'lsa sen rozi bo'lasan? Faqat rostini aytdim-man. Nech pul bo'lsa qanoatlanasan? Bemalol yetadi oilangga, kreditlaringni to'lashga, bola chaqangni boqishga, do'xtiringga, o'qishingga, hamma narsangga nech pul bo'lsa yetadi senga. Sen misol uchun bir xodim, ikkita bolasi bor bo'lsa, shu xodim aytadiki, xotinim ishlamaydi. Ikkita bolam bittasi maktabga chiqadi, bittasi bog'chaga boradi. Xo'p, ularni domni hisob kitob qilib, kreditlarini hisoblaydi, u bu qiladi. Bir 15 million bo'lsa, deydi, bemalol o'zim boqarkanman. Kim u bolaga aytaman, baraka topgur. Ansamblda muzikant bo'lib yurgan bolaga hech qachon 15 million bermaydi davlat. Ko'yiningni to'q qil. Hech qachon 15 million bermaydi. Demak, umidingni uz u tomonda. Berishi to'g'ri ham bo'lmaydi-da. Ansamblda ishlaydigan odamga 15 million oylik to'lash to'g'ri ham bo'lmaydi-da. U to'g'ri ham emas. U shaxtada ishlamayapti-ku. Xo'p. Endi men umuman tizimda nimani o'zgarish qilmoqchiman desa, mana shu ansambllar nima uchun ochildi u? Ular bitta xonaga kirib olib, kech ketib repetitsiya qilib o'tirish uchun ochilmadi, ular xalqqa xizmat qilish kerak. Endi men shuni xohlayapmanki, mayli 1.5 million oylik olsang ham, mayli oyliging yo'q emas, har oy nima ishing bo'lmasa ham 1.5 million puling bo'ladi. Davlat tomonidan beryapti, rahmati bor. Lekin qolganini ishlab topish imkoni bor-ku. Xohlaganingcha top. Bitta sen 20 million olsang ham hech narsa demaydi. Agar o'zing ishlab topsang. Mana shu ya'ni bu formatga o'tkazib ola olmayapman. Ansambllarimiz. Tushuntira oldimmi? Mehnat qilib pul topib, marhamat qilib yashasin. Bemalol mana hozirgi kunda bemalol mana shu 112-chi qaror bilan prezidentimiz har bir davlat idoralariga davlat ulushi bor tashkilotlarga xodimlarini madaniy hordiq chiqarishi uchun budjet ajratildi. Demak, bitta bank xodimlarini madaniy hordiq chiqarishini ta'minlash shart. Yo konsertga, yo teatrga olib borish kerak. Shu maqom ansambllari
o'zlari borib o'sha qatki bo'lsa ham bankmi o'sha davlat idoralariga borib mana bu qarorni ijro rahbari bor shularni borib mana qarorni ijrosini qilishimiz kerak biz ansamblimiz maqom yana kimni qo'shib beraylik yoniga estrada desangiz ikkita estradachi ham qo'shamiz opera desangiz opera ham qo'shamiz chiroyli dastur qilib beramiz turkistonda falon kuni biz konsert qilsak ikkita bank 400 xodim sig'adi bir kun nechta bank bor oddiy bu bitta tashkilot haqida gapirilyapti bank yo'nalishi bo'yicha bemalol olib borib ishlasin ishlamayapti bo'lmayapti mana shu ishlar u daromad o'ziga o'ziga olsin marhamat yo'q oylik zo'r bo'lishi kerak degan hammada shu fikr borda mehnat qilib top nima kerak bor ha deb davlatni oyligiga yeb ishlasa ham ishlamasa ham olib o'tirish kimga yoqmaydi hammaga yoqadi bu o'lib qolmaslik uchun bundoq qilib qo'polroq bo'lib ketdi uzr so'raymanku endi anavi nima deydi garant garant bu ha garant bu to'g'ri garant shu uchun garantda bu bo'ldi shu yerda ishlab turishing uchun mana garant lekin qolganiga imkon yaratib berildi ya'ni qarmoq berildi hammasini qo'liga borib balig'ingni tutib yasha xohlaganingdek deyilyapti lekin hali ular qo'zg'atib yuborib bo'lmayaptida bu yo'nalishda qo'zg'atib yuborib rossiyaga ketguncha bankka borsin ikkita bankka bor manga konsert qil mana qaror ijrosini qilaylik desin pul tushadi pul topadi to'g'ri rahmat javob uchun ilhom to'rayev assalomu alaykum ozodbek nazarbekovni yoshligidagi eng katta orzusi qolganini ko'rayin endi xudanadalik siz endi hech narsa qilmas birinchi muhabbatlari haqida xo'p endi nima deydi biz ham bola bo'lganmiz yosh bo'lganmiz tabiiy birinchi muhabbat o'sha maktabga to'g'ri keladi maktab yoshidaligimizda bo'lgan ko'p cho'zilmagan erga berib yuborishgan bo'ldi shu bilan tugagan bolalikdagi orzuingiz ham bordi siz sirasi birinchi muhabbatdan boshladingiz lekin birinchi savol boshqa edi birinchisi ikkitami to'rtta savol bolalikdagi orzuingiz eng kuchli orzuingiz debdilar to'g'risini aytaman bolaligimda man juda ser orzu bola bo'lganman uchuvchi bo'lishni ham orzu qilganman aktyor bo'lishni aktyor bo'lishni ham orzu qilganman xonanda bo'lishni ham orzu qilganman shu asosiylari shu bo'lgan lekin baribir o'sha ichidan shu musiqaga bo'lgan e'tibor ko'proq o'ziga tortib ketgan Sobir Ruziyev assalomu alaykum va rahmatulloh cho'tki TV zo'r ijod qilyapti suhbatlariga gap bo'lishi mumkin ajoyib rahmat maqtovlar uchun savol Ozod aka hozir ham to'ylarga taklif qilsak chiqadilarmi javob uchun oldindan rahmat bunga va'da qila olmayman boya ham gaplashdik bunga va'da qilish yo'q bunga va'da berolmayman iltimosga bitmagan ish kattaroq iltimosga bitadimi yo'q o'shaning uchun ham aytyapmanda bunga va'da berolmayman sog'inaman nima qilay rosa sog'inaman rosa sog'inaman keyin lekin nima qilay mumkin emas holatlar borda to'g'rimi yo'q mani hech kim mumkin emas borma qo'yma demayapti hech kim unaqa degani ham yo'q lekin qaysidir ma'noda va'da qilib qo'yib bo'pti boraman deb borolmay qoldim o'sha boshida endi faoliyat yurish boshlagan o'nlab bunaqa voqealar bo'ldi o'ntasiga bo'ldi siz albatta boraman shanba ekan yo yakshanba ekan aniq bekorchi bo'laman boraman deb qo'yib baribir ish chiqib qolib topshiriq bo'lib qolib borolmay qolib mana shunaqa holatlar bo'laverdi bo'laverdi keyin o'zim ham qo'yib to'xtatib turmasak bo'lmasak unda belamiz bo'lib ketyapmiz kundan kunga deyildida unaqa qilinmadi shuning uchun aytyapman va'da qila olmaymiz tiktok uzb deb yozilgan nikdan savol kelibdi egallab turgan lavozimlarida qancha oylik oladilar va bu ish sizga yoqadimi buni bu ishni manimcha bu bunaqa ishni manga yoqadi yoqmaydi deb qilinadigan ish emas buni mas'uliyat deb qabul qilganman har doim ya'ni men o'zimga buni yuklama deb qabul qilganman bu xalqimiz oldidagi mas'uliyatim prezidentim oldidagi mani mas'uliyatim deb bilaman shuning uchun ham nima deydi buni
yoqsa qilib, yoqmasa qilmaydigan ish emas bu men uchun. Bu mas'uliyat, bu majburiyat. Qilaman. Buni har qanaqasiga imkonim boricha butun kuchimni safarbar etaman, majburman. Keyingisi nima edi? Oylik qancha? Xo'sh, oyligimiz shaxsan bugungi kunda mana yaqinda yana birinchi oyliklarimiz oshdi. Sizniki haqida so'rayaptilar. A? Sizniki haqida so'rayapti. Tushundim, bizniki ham oshdi-da. Yaqinda oshdi yana oyligimiz. Shu bilan hozirgi kunda men agar to'liq mana shu premiya nimalarim bilan oladigan bo'lsam 20 milliondan oshiq oylik olsam bo'ladi hozirgi kunda. Lekin hozirgi kunda qo'limga olib turganim shu 14-15 million. Ko'p savollar, konsert berasizmi, qo'shiqlar chiqadimi degan savollarga javobimizni oldinglar. Niyatlari yo'q emas, qo'shiqlar chiqadi va yana bir savol bor ekan, alohida o'tarib o'tish kerak. Men yaxshi ko'rgan shaxs haqida ekan. Assalomu alaykum Ozodbek aka, savolim shunday iboratki, joylari jannatda bo'lsin. Muhriddin Xoliqov ustozingiz, san'atkorimiz, sevimli san'atkorimizdan qanday tanishganligingiz haqida va uni tarix haqida biroz gapirib bersangiz, avvaldan rahmat debdilar. Sadrik Singer. Shu oddiy bo'lgan, Muhriddin Xoliqovga havasim juda yuqori bo'lgan. Hattoki u kishini ovozlarini birga bir o'sha paytda kopirovka qilardim, taqlid qilardim. Shu Botir Zokirov tanlovi e'lon qilingan o'sha yillari. Mana shu tanlovga kelmoqchi bo'lib kelib, birinchi turidan o'tib qatnashib, bu yerda qatnashganman. Esimda bor, shunda fevral oylari edi. Fevral oylarida kelib qatnashganman. Keyin shu keyingi turiga yana kelgungacha bir ikki oy muddat bor edi orada. Shu keturinglar deyishgan, keyingi turiga kelasizlar deyishgan. Shu orada men Muhriddin Xoliqov topib ko'rishib ketmasam bo'lmaydi deb bir hafta qolib ketib qidirib uylarinigacha topib borib uylariga ham bir 3-4 kun qatnaganmiz. Keyin oxiri akalari Shohobiddin aka kelib qoldi o'sha biz ketayotganimizda. Keyin Shohob aka bilan ko'rishdik, boshqa bo'ldi. Keyin shunaqa men bilan bitta Ma'rif aka degan bizni o'sha Shahrixonlik bitta u paytda konservatoriyada o'qiydi g'ijjaychi Ma'rif. Shu olib yuribdi endi mani olib kelyapti, olib boryapti. Shu paytda u Sobir Mo'minov bilan yuradi. Endi yangi chiqqan payt Sobir Mo'minov ham u birga ishlaydi. Bu yerda endi taniydi, to'y poylarda ko'rishib yurishadi Muhriddin akalar bilan. Boshqa qiladi, shu uyiga olib bordi. Shu odam olib bordi. Keyin ular tushuntirdi, Shohob akamga mana shunaqa bu bola juda sizni yaxshi ko'radi, qattiq hurmat qiladi. Shunaqa taqlid qilib yuradi sizni. Shohob aka keyin bo'lmasam dedi, ertaga indingami, bir 3 kundan keyinmi? Soat 6 da kelsalaring, shu yerda hamma yig'ilib biz to'yga ketamiz. O'shanda ko'rishib olasanlar Muhriddin aka. Ha, bo'pti deb. Shunda Shohob aka ham bitta men kasetaga u kishini qo'shiqlarini aytib yozib olgan edim. Shu paytda uni Shohobiddin akamga berdim-da, shu kuni berib ketdik. Keyin aytgan kunlari kelsak, yana Ma'rif aka bilan uzoqdan kelyapmiz, o'sha meni qo'shig'im eshitilyapti, o'sha baland. Mashinaga qo'yib, eshiklarini ochib, mashinani bagajlarini ochib qo'yib, baland qilib domni tagida o'sha eshitayotgan ekan. Hamma muzikantlar o'rab olgan, hammasi aloqada. Ha. Men birinchi ko'rgan sizni. Bilaman. Hamma shu o'rab olib eshitayapti. Shu bordim, g'alati bo'lib ketdim endi. Men faqat televizorda ko'radigan odamlar hammasi. Ularni o'rab olishgan mashinani eshitib, deb eshitib o'tirishdi. Men kelyapman, o'zi keldi ana deyishdi, ko'rsatishdi, bor ko'rishdi. Rahmatli Husundin aka men o'sha yerda. Endi qayta-qayta eshitishyapti, hali Muhriddin aka tushmaganlar uyda ekanlar. Keyin bir payt tushib keldilar, uzun plashlarni kiyib. Keldilar-da, kimdir nima ekan bu, nima ekan, birpas eshitdilar, ular hali eshitmagan ekan. Qaytarchi anini qo'ychi, mani o'zini qo'ychi, bir soatcha qolib ketishdi o'sha deyishdi, deyishdi. Keyin shu bilan
Men unaqa ortiqcha gap bo'lmadi. Men ham qalaysan, yaxshi ko'rishdik. Qatdan sen necha kirgansan bunaqa bunaqa nima qilding? Men bunaqa konkursga kelganman, mashinaqa. Men bilan kelasanmi Toshkentga? Men bilan yurasanmi? Yani umuman kutilmagan savol. Mutlaqo yetti uxlab tushim kirmagan savol. Ha dedim. Ha yuraman dedim. Sen bu bor uyinga borginda 30-chi mart kuni kelasan. Fevral oyi shu paytingizda 30-chi martda kelsang 15 kunga chiqib ketamiz voha tarafga dedi. Yig'ishtirib kelaver bo'ldi. Bo'ldi, shu bilan bordim uyga borib. Xayr nazar qilib. Shu bilan kelib shu yerda qolib ketdik degan. Xo'p. Ozod Nazarbekov Muhriddin Xoliqovda yashagani va har qanday qo'yilgan talab ishlarini qilganlarini, ya'ni uy mehnatlarida ham ustoz deb qaragansiz. Bugungi kunda ham Ozodbek Nazarbekovning o'zgarishi shogirdlari bor bo'lgan, bor hozir ham faol yuradi. Men ustozim bir gap aytgandilar. Hech qachon ustoz shogird tanlamaydi. Shogirdlar ustoz tanlaydi degandilar. Bugun sizni ustoz deb tanlagan shogirdlaringiz ichida o'zingizga o'xshagan shogirdlar bormi? O'sha Muhriddin akamga bo'lgan shogirdlik faoliyatingizdagi munosabatda bo'ladigan shogirdim mana bu deb aytolasizmi? Alohida e'tirof etib. Sizdan demoqchiman. Yo'q, halol, bolalar hammasi ham halol. Hammasi ham mehnatkash. Mashta bir endi uy ishlari, umuman ustozga xizmat qilish borasida bolalarda kamchilik yo'q, hammasini joyida qilishadi. O'zini ustida ishlash. Demak, o'zimga o'xshata olmayman. Bolalar. Chunki men bir narsa bilan biz o'sha shogirdlik paytimizda Muhriddin Xoliqov uylarida yashab, shu og'ir sharoitlarda yashab, bitmagan uylar g'ishlan orasida, shu yerlarda boshlaganmiz birinchi. Shu yerlarda yashab yurib, Muhriddin Xoliqovga qo'shiqlar tayyorlab berardik. Ijod to'xtovsiz ijod qilardik-da. Demak, men Toshkentga kelgungacha ham shunaqa bo'lgan hayotim, bu yoqqa kelib ham to'xtaganim yo'q. Tinmay ijod qilib ustozga ilinardik mana ustoz. Men shunaqa qilsin shogirdlarim degan ma'noda aytmayapman. O'zini ustida ishlasham. Hech bo'lmasa o'zini ustida biz zo'r yangi narsalar qilib ustozga eshittirib yo'qsa aytsalar-ku, shuni men mashina aytsalar-ku degan bir anaqa ishtiyoq bilan ilhaq bo'lib o'tirardik. Hozir shogirdlar o'zi uchun ham ijod qilmayapti. O'zi uchun ham qilmaydi-da bular. O'zi uchun ham qilmaydi. Olim Rixsiboyev. Assalomu alaykum ozodaga, umringiz uzoq bo'lsin. Aka savolim. Jaloliddin Manguberdi seriali uchun ajratilgan mablag' bekor ketmadimikan? Bunaqa xulosaga hali bor, chunki uni 2-3 sezonlari ishlanyapti, hozir olinyapti. Lekin o'sha mana bu yil agar 2 sezonni ham oladigan bo'lsak, kinoni butun hali boshidan oxirigacha voqealar hali ochib berilgani yo'q. O'zi birinchi sezonda asosan kirish qismi edi. Endi personajlar bilan tanish bo'ldi edi. Shu har bir obrazni fe'latvori bilan tanishtirildi. Shu bilan sezon tugadi o'zi. Bir voqea aniq bitta katta voqeaga kirib ketilgani yo'q. Shuning uchun hali xulosa qilishga menimcha bir muncha bor deb o'ylayman. Bunaqa jarayonda bu paxta emasda bu yerdan chiqayotgan neft emasda buni muncha chiqarding bu albatta muncha prebil keltirish kerak deydigan ijod mahsuli boya gaplashdik-ku misol uchun mana o'sha kerak bo'lsa dekoratsiyani buzib yana qilishimizga to'g'ri keladi qayerdadir ijodiy ishlar har doim ham qanaqadir moddiy manfaat keltirish uchun qilinmaydi bu narsalar. Birinchidan, ikkinchidan bu kino nima bo'lgan taqdirda ham biz yutamiz, nima bo'lgan taqdirda ham biz yutamiz. Qaysi ma'nodaki istasak, istamasak bu ertaga O'zbekistonda olinajak tarixiy seriallarning plankasini ko'tarib beradi. İstasek, istamasak.
aytmoqchi bo'lganimki, juda bo'lmaganda shundan kam bo'lmaydi endi bundan buyoq seriallar. Agar O'zbekiston ertaga yana bitta tarixiy serial kimdir olmoqchi bo'lsa, tabiiy bu kak etalon vazifasini bajaradi. Ertaga yaxshiroq saqlashadi. Yaxshiroq qiladiki, hech qanday bundan tushirib yubormaydi endi. Demak, bu ancha ertaga oldiga start berishiga bu xizmat qiladi. Niyatimiz ham o'zi shu edi. Biz yangi qon olib kirish edi, xolos maqsadimiz. Tashqaridan o'sha, xo'p, bugungi kunda butun dunyo bir ovozdan seriallarni kim olyapti desangiz, ko'chaga chiqib turklar deydi hozir hamma, butun dunyo. Shuning uchun bu bugun bu sohada eng oldi shular. Bo'ldi, shuning uchun bular bilan hamkorlik qilishdan maqsad asosan kino industriyani oyoqqa qaldirish edi. Ya'ni o'sha O'zbekistonda qancha o'zgarishlar bo'lib ketdi. Mana shu biz kinoni boshlagandan beri kino olamida qancha o'zgarishlar bo'lib ketdi. Bu albatta biz bunga sababchimiz deyishdan yiroqman, lekin mana shu hamkorliklar, mana shu katta-katta loyihalar, maydonga qo'yilayotgan kartinalar, aholiga taqdim qilinayotgan mana shu hamkorlikda bo'lgan katta-katta proyektlar kinoni oyoqqa turishiga sabab bo'ldi. Juda katta bir turtki bo'ldi bu kino uchun. Bugun sirmas hech kim O'zbekiston kinosi turmadi deyolmaydi. Oyoqqa turmadi deyolmaydi. Turdi o'zbek kinosi, uyg'ondi allaqachon. To'g'ri, qilinadigan ishlar hali juda ham ko'p, lekin 50 yil e'tibor berilmagan sohadan nima kutish kerak? Mutlaqo e'tibor berilmagan sohadan nima kutish kerak? Tag'in ham shunchalik oyoqqa turib oldi, hali bundan keyin yana ham turadi. Men aytmoqchi bo'lganimki, shu ma'noda agar ertaga bu kino hamma dod deb ko'rib, yotib olib ko'rmagan taqdirda ham bu o'zbek kinosini qaysidir ma'noda yana bir pog'ona yuqoriga ko'tarilishiga xizmat qiladi. İstese istemese hizmet kıladı bu kartini. Ve bizi kino aktörlerimiz, yani şu filmde işlegen bizi aktörlerimiz bugün her kanday tarihi filmge tayyor. Aktörlerimiz. Yani tayyor. Bula keledi hazır. Uzu atminadı, uzu kılıç oynatadı. Bana bizi yutkenler sanırız. Kostümerlerimiz kança tecrübe attırıp geldi. Mana ertangi yana shular bilan hamkorlikda davom etganimizda yana bir qancha mutaxassislarni yubormoqchimiz tajribaga. Borib o'sha yerda stajirovkadan 1-2 oy yana ham nimalarni o'rganib kelish imkoniyatimiz bor. Biz bu sohalarda, ya'ni kino sohasida biz endi uyg'onayotgan xalqmiz. Endi bir yangi bosqichga, yangi bir nimaga, jarayonlarga kirib kelayotgan vaziyatdamiz bugun. Shuning uchun bizga bunaqa hamkorliklardan o'sha pul uvol bo'lmadimikin, soya ketmadimikin deyishga shoshilmaslik kerak. Hali ko'p tajriba qilishimiz kerak. Qilamiz ham. Va busiz ham yo'li yo'q buni. Buni busiz ham yo'li yo'q. Albatta bu degani biz ertaga kinoni sifatsiz qilib shuncha pulni suvga oqizib yuborish bizda ham anaqa niyat yo'q. Albatta biz ham sifati uchun buni hamma ko'rishi uchun, xalqimiz yaxshi ko'rish uchun eng avvalo qilinadi. Lekin demoqchi bo'lganimki, mana o'zimiz bu kino ekan bu. Bitta qo'shiqni olaylik. Bitta qo'shiqni olaylik. Masalan, meni eng deylik xalq sevib, bugun hamma yaxshi ko'rib qabul qilgan kliplarimiz deylik misol uchun. Bir necha marta aranjirovka bo'lgan. Bir marta emas, bir necha marta aranjirovka bo'lgan. She'ri bir necha marta yozilgan. Qayta-qayta ishlangan, tashavorilgan, boshqa yozilgan. Kliplari hattoki qayta-qayta olingan. Biz shunda olib tashavorgan kliplarimiz bor. Pullarini sarflab, olib qo'yib, qilib bo'lib tashavorganmiz. Hech kim ko'rmagan bo'ldi. Voz kechganmiz. Yo'qmagan. Shu qo'shiqqa yana boshqa klip olganmiz. Aynan shu qo'shiqqa keyin o'tirib yana boshqa bitta klip olganmiz. Bu demoqchi bo'lganimki,
ijodda kuzatiladi bunaqa narsalar. Bu degani yutqizuv degani emas, ijodda o'sha bir marta bo'lsa ham o'sha tajribadan o'tkizdik biz shu narsani. Endi keyingisida endi bilamiz nima qilamiz, nima qo'y. Ya'ni xohlasak, xohlamasak bu kino nima natija bergan taqdirda ham o'zbek kinosi uchun bir qadam oldiga yurishga xizmat qiladi. Shu o'rganildi qancha narsa. Abdulvos bu o'rinda yana bir muxlislarga ham men murojaat qilgan bo'lardimki, bu qanaqa mana masalan yuqorida qancha e'tirozlar bo'lyapti. Biz falonchi unaqa, bu bunaqa, pistonchi bunaqa degan gaplar, buni kim qaraydi degan gaplar bo'lyapti-da. Lekin to'g'ri insof bilan tahlil qiladigan bo'lsak, o'sha qo'yilayotgan bachkana chiqishlar nimani hisobiga yashayapti desa, promotor hisobiga yashayapti. O'sha ko'p promotor bo'layaptiki, yana bitta shunaqa jinnilik qilyapti. Ko'p promotor bo'layaptiki, yana bitta shunaqa jinnilik qilyapti. O'shani ko'rayotganlar, mana shu savol berayotgan odamlar o'zi shu xalqimiz shu. Shu kino uvol bo'lmadimikin deyotgan odamlar shular shuni ko'ryapti. Shuning uchun men xalqimizga aytgan bo'lardimki, mana shunaqa bo'lar bo'lmas TikTokdagi qayoqdagi saviyasiz narsalarni yoki o'sha kanizani chiqib xurmacha qiliqlarini tomosha qilib uni promotorini ko'paytirgandan ko'ra mana o'zimiz mana shunaqa milliy seriallarimiz, tarixiy filmlarimiz yoki umuman bir ma'rifatga yetaklovchi narsalarda promotorni ko'paytiraylik. Yana bo'ladi davom. Yana davomi undan ham zo'r bo'ladi keyin. Tushunarli, rahmat. Xo'p, assalomu alaykum Ozodbek aka va cho'tki TV ijodkorlari deganlar va sizni san'atga qaytishingiz haqida birinchi savollari, unga javob berdi, ikkinchi savollari. Sog'lig'ingiz haqida jiddiy biror bir muammo bo'lyaptimi? Oldindan rahmat deb yozibdilar sog'lig'ingiz haqida qayg'urib. Xo'p, avvalo qayg'urganlar uchun katta rahmat deyman. Albatta, endi bugun sog'lig'i umuman 7 milliard odam bugun sog'lig'i bilan nimadir bo'lyapti dunyoda, chunki bu koronavirus o'zini qanaqadir asoratlarini qoldiryapti. Va shu jumladan menda ham shu oshqozonim bilan bog'liq. Koronavirus menda oshqozon bilan bog'liq bo'ldi. Koronavirus o'tkazdingiz demak boshida. 2-3 marta bo'ldim. Hammasi oshqozonim bilan bog'liq bo'ldi. Va shu tabiiy mani shu oshqozon ichak a'zolarimda shu buzilishlar ro'y berdi. Hozirgi kunda ancha tiklandim, ancha o'zim keldim. Xotiraga juda katta ta'sir qildi. Bu koronavirus xotiramga qattiq ta'sir qildi. Va shu oshqozon ichakda ozgina kamchiliklar kuzatildi koronavirusdan keyin. Yo'q, hozir sekin-sekin yaxshi o'zim kelyapti, tiklanish bo'lyapti, yaxshi. Murojaat Yo'lchiyeva deb yozilgan ekan. Assalomu alaykum, savolim Ozodbek Nazarbekovga. Yor-yor ko'rsatuvga munosabatingiz qanaqa? Xo'p, yor-yor ko'rsatuvga munosabatimmi? To'g'ri, endi bu qaysidir ma'noda o'sha bor ko'rsatuvlardan ko'chirilgan ko'rsatuv. Lekin umuman bizni xalqimizga, bizni urf-odat, qadriyatlarimizga qanchalik to'g'ri keladi degan joyda men uniqi boshidan oxirigacha ham ko'rmadim o'zi bitta ko'rsatuvni-yu, lekin mana shu e'tirozlar boshqa bo'lganda asosan internetda ko'zim tushdi. E'tiroz bildirganlar, boshqa nimalar ko'rdim. O'sha paytda ozgina shu kesilgan joylarni ko'rdim. Lekin men umuman shu xalq, shu millatni bir vakili sifatida qabul qila olmadim. To'g'risi, men u ko'rsatuvni qabul qila olmadim. Savollar ko'z yugurtirsam yana takroriy savollar, lekin mana bu yerda alohida to'xtalishim kerak ekan. Muhammad Ali, assalomu alaykum Ozod aka, savolim doppi masalasi nima bo'ldi? Qay darajada olib boryapsiz bu masalani? Alloh barcha o'zbeklarimizni boshidan doppi bo'ladimi kelajakda? Javob uchun oldindan rahmat tilar. Xo'p, bular bir qanaqadir hammaga doppi kiydirishga bel boylagan deb tushundilar shekilli mani o'sha paytda.
Bunu bitta narsa bo'ldi dedim, uni to'g'ri tushunish kerak. Misol uchun butun dunyoda shunaqa bir nimalar bo'ladiki, bitta tashabbuskor chiqadi-da, misol uchun mana bugun deydi, avtosiz kun deydi. Bo'ldi, shu kuni o'sha shahar hech kim avtomobil haydamay chiqadi, yo palonchisi deydi, kimdir e'lon qiladi, shuni hamma qo'llab-quvvatlaydi. Shu chiqadi. Qaysi bir kuni chekishga qarshiligini e'lon qildirib qo'yish uchun o'sha bitta jamiyat qabul qiladi, shu kuni chekmaymiz deydi. Hamma o'sha kuni bir kun chekmaydi. Misol uchun hech qayerda chekmaydi. Hamma bir-birini targ'ib qiladi shunga, boshqa qiladi chekmaslikka yo boshqaga. Ayrim davlatlarda milliy libos kuni deydi-da, o'sha kuni hamma albatta bitta milliy libos kiyadi. Yo oyoq kiyim kiyadi milliy, yo bosh kiyim kiyadi, yo qanaqadir bitta kiyim bo'lsa ham milliy kiyimini kiyadi. Bu shu millatning qadriyatiga hurmat, xolos. Bo'ldi, bu boshqa narsa yo'q. Buni orqasida yo ertadan boshlab ham men kiyib yurishim kerak degan bir qo'rqib ham ketdi-yu hamma, xuddi bir nima deydi, ertadan boshlab hamma bir qonunga kiritib buni qat'iy belgilab tashlaydi deb qo'rqib ketishdimi nima bola. Juda ko'pchilik o'sha paytda bir do'ppidan yomon qo'rqar ekanda odamlar, man buncha do'ppini bunaqa yomonligini bilmas ekanman. Keyin oxiri bir nimalarda ham aytdim, yo'q qo'rqmanglar, do'ppi qo'lidan hech narsa kelmaydi. Qo'li ham yo'q. Bu boshda turadi. U ham qo'ysanglar turadi, olib qo'ysanglar chiqib ola olmaydi ham yana qaytib. U qo'lidan hech narsa kelmaydi. Bu do'ppi oddiy. Bu ishlamaydi. Bu boshqa anaqa qila olmaydi, qo'lidan hech nima kelmaydi. Bu oddiygina bir do'ppi bu. Shuni nima qilinglar? Xotirjam bo'linglar. Xotirjam bo'linglar. Undan qo'rqmanglar deb murojaat ham qildim bir ikkita joyda-yu. Endi o'zi hamchi shu bir siyosatchilargacha gapiribdi-da, buni bir ikkita joyda ko'rdim. Siyosatshunoslar bir narsalarni gapirib chiqishibdi. Shunga men hayron bo'ldimki, nahot bunchalik qo'rqitibdi bu narsa odamlarni. Va kimlarni qo'rqitib yuborishi mumkin bu degan savollarni tug'iladi-da, kim qo'rqib ketadi bunaqa narsadan? Bir milliylikni targ'ib qilganingda kim qo'rqib ketishi mumkin degan savol tug'iladi-da, o'zimga o'zim shunaqa savolam tug'ildi. Shuning uchun do'stimiz, avvalo rahmat, to'g'ri tushunib qo'llab-quvvatlaganinglar uchun. Bu shunchaki bir aksiya edi, ya'ni bu targ'ibot edi. Boshqacha ko'rinishda yana bo'lishi mumkin buni. Yana bu albatta boshqacha ko'rinishda, yana qachondir joriy qilishimiz mumkin. Man baho berishlik haqdor emasdirman, lekin bugungi suhbatimiz natijasida men juda ham xursand bo'lgan narsamni aytaman ochig'i. Ozodbek Nazarbekov Ahmadovich bilan gina faqat suhbat qilmadim. Ozodbek Nazarbekov bilan akam bilan suhbatlashgandik. Hamma suhbatlashdik. Men shunaqa xohlagandim. Lekin har doim suhbat yakunida men suhbatdoshimga beradigan so'nggi savollarim bor. Shu savollarni beraman, borgan sari yakunga qarab ketyapti. Charchatib qo'ydim, bilaman, o'zim ham charchadim. Hozirgi bugun sizga bergan savollarim ichida sizga ma'qul kelmagan savollar bormi? Ma'qul kelmaganiga javob bermadik-ku. Eng yoqqan savol. Menga ma'qul kelgan o'sha boyagi gerb bayroqlarimizni mualliflarini eslab turish haqida bo'ldi o'sha savol. Xo'p. Siz bilan suhbat qilishga kelishgan kunimizdanoq bugungi kunga qadar biror bir mavzu xayolingizdan o'tgan edi, biror bir savol o'tgan edi, men bermadim shu savolni. Bo'ldimi shunaqa savol? O'tgan edi, berildi u savol. Berildi. Qaysi savol edi? Javob bermagan savolimiz. Xo'p. Hozirdagi mana o'zingiz boy aytdingiz, ko'zim tushib qoladi, internetdan keladi dedingiz. Menga maqtab bering demoqchi emasman bu gapim bilan. Ya'niki bugungi kunda barcha ijtimoiy tarmoqlarda bizga o'xshab faoliyat yuritayotgan kanallar bor, boshlovchilar bor. Balkim yaxshi tarafi, balkim yomon tarafi, balkim plusi, balkim minusi, balkim oqi, balkim qorasi bordir. Boshqa faoliyat yuritayotganlardan bizning kanalda farqi nimada sezildi, nimada bilindi? Xo'sh. Chotki TV kanalini
Ben şahsen uzun hem kuzatıp barına. Yani hammasini bo'lmasa ham o'zimga qiziq bo'lgan odamlar bilan suhbatlarni albatta kuzataman. Farqi shundaki bu yerda ko'proq nima deydi, eng birinchi navbatda erkinligi, erkin bo'lishi va men misol uchun mana bugungi suhbatdan bir narsalarni tushundimki, qanaqadir maqsad sari yetaklash yo'qda. Ya'ni suhbatdoshni juda ko'p holatda shunaqa narsa bo'ladi-da, oldindan maqsad bo'ladi. Mana shu gapni gapirtirib olsam, hozir ana keyin bomba promotor bo'ladi degan maqsad bilan kelinadi-da, bitta o'zini manfaati yo'lida, bitta bu mehmonga ertaga bir qanaqadir minus olib kelishi mumkin bo'lgan narsani ham kerak bo'lsa gapirtirib olib foydalanib bo'ldi. Mana bunaqa bugungi ko'p jurnalist blogerlarda mana shu holat juda ko'p. Shu egoist holat bor-da, ya'ni o'zini faqatgina o'zini promotorini, faqatgina o'zini nimasini o'ylab boyagi mehmonni loyiga qorib tashlash danam toymasdan keyin o'sha gapni gapirtirib, chiqartirib o'zingiz aytdingizku, endi shunaqa dedingizku deb turaveradi oxirida, keyin gapirtirib qo'yadi, nimadir deydi, xullas shunaqa voqealar bo'ladi. Ya'ni bu qanaqadir maqsadlarga xizmat qiladi-da u boshqa kimnidir aynan o'zini maqsadlariga. Lekin umuman kanal o'zi qanaqa bo'lishi kerak desa, aslida u jamiyatni maqsadlariga xizmat qilishi kerak. Bugun shu auditoriyaga xizmat qilinyaptimi? Demak, o'sha auditoriyani maqsadiga xizmat qilish kerak. Yoki juda bo'lmaganda auditoriya manfaatdor bo'lish kerak bu suhbatda. Kimdir manfaat olish kerak. Bo'lmasa nima kerak bor buni? Kimdir shu suhbatimizdan manfaatdor bo'lmaydigan bo'lsa, buni nima keragi bor? Bu suhbatda nima keragi bor? Shunchaki suhbat. Shuning uchun mana shu farqi menimcha shu. Ko'proq iloji boricha shu yo'ldan toymaslik kerak. Iloji boricha jamiyatni manfaatdorligini birinchi planga qo'yib, har qanaqa suhbatda o'sha suhbatdoshdan bir manfaat unadigan, kerak bo'lsa u nariga tinglovchi uchun ham katta bir manfaat keltiradigan bir tarafga boshlaverish kerak menimcha suhbatni. Shunaqa olib ketaverish kerak. Bugun kerak har xil bugungi zamonning o'yinlariga o'ynab qolmasdan, har xil mana narsalarga o'ynab. Endi ming afsuski, juda ko'pchilik bolalarni men yaxshi taniyman, o'zini ham bilaman, ko'rganman. Kasb bo'lib ketibdi bu narsa oxiri. Mana shu hozir aytganim bor, bemalol shu mehmonini jarga tortib yurib, tilidan bitta gap chiqarib olib, keyin uni PR qilib, deb ko'tarib yurish kasb bo'lib ketibdi. Shuni kim zo'r uddalasa, o'sha zo'rmish. Agar kim zo'r shunaqa uddalasa, u zo'rmish. A u bechara bitta odamni obro'sizlanishchi ertaga. Shuncha obro' topgan odamni o'zi aldab shu yoqqa siqib shu yoqqa olib kelib itarib yuborishdi endi bu. Odam tilda bu hozir har xil gap chiqdi, lekin maqsadim umasligini bilib turibdi-ku u ham. O'zi bilib turibdi mani maqsadim umas edi. U bu so'z aytishdan maqsad umas edi. U atrofini bu juda yaxshi biladi. O'zi yaxshi biladi atrofini. Lekin o'sha joyini berib, yes deb gumbulatib urib, bunaqa qilish paydan bo'ladigan nimalar ham ko'p ekan. Ko'p ko'ramiz, bunaqalar juda ham ko'p. Lekin hamma joyda ham bugun mana shu umuman hayotda to'g'ri yashab, har qanday xurujlardan omon manzilgacha borib olish o'zi qiyin ish bo'lib qoldi. Katta rahmat sizga. Sog' bo'ling, vaqt ajratganingiz uchun. Barcha yigitlarimiz nomidan, o'zim nomidan va tomoshabinlar nomidan katta rahmat. Chotki TV kanalidan aynan sizga istalik sovg'amizni topshiramiz. Maza joyi keldi. Ha, qani, yoqimli joyi keldi. Mana bir umrga istalik sovg'asi bilan suhbat qilganingizdan Chotki TV kanalini mana shu sovg'asini taqdim etar ekanman. Alohida bir narsani ta'kidlab o'taman, hozirdagi sizga ham kerak bo'ladigan narsa bu. Bunaqa imkoniyatlarni yaratib berish Art Cover
jamoasi kompaniyasi Art Cover. Mana shu yerda raqamlari bo'ladi. Ana shu raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Bu sovg'amiz. Yo'q, rahmat. Alohida sovg'amiz Modern Sergeli loyihasidan. Bu sertifikat foydalansangiz bo'ladi, sizga kerak bo'ladigan sertifikat. Demak, jiddiy summa skidkasi bor. Juda keng xonalarga men shaxsan borib ko'rdim hozirdagi baland qavatli uylardan foydalanishingiz mumkin xarid qilishingiz uchun 15% lik chegirma shaxsan siz uchun. Bu normal summani tashkil qilar ekan. Ajoyib. Va bu qolgan sovg'alarni Modern Sergeli shunga joylab olasiz. Ha, ajoyib, foydalangan, rahmat. Plan Baby Uzdan sovg'amiz bor hozirdagi. Bu farzandli bo'lishni rejalashtirayotganlar uchun va uz sog'lig'ini yana ham tiklashlik uchun tabiiy vosita, bu yolg'oni yo'q, kimyoviy qo'shimchalar qo'shilmagan tabiiy vosita Plan Baby Uz. Bundan ham sizga sovg'a. Rahmat. Va bir narsani alohida ta'kidlab o'taman, navbatdagi sovg'amizda hozirdagi siz bu kompaniyadan foydalangan ekansiz. Yo'q, uy qurilishingizda Dekuart kompaniyasidan. Ha. Yana foydalanish imkoniyatingiz bor. Bu ham esdalik sovg'asi. Dekuart. Foydalanganmiz. Natijasi yaxshimi? Zo'r. Zo'r. Demak, bizni tomosha qilib turganlar, biz sizlarga ham mana shu kompaniyalarning xizmatlaridan foydalanishni tavsiya etamiz. Suhbatdoshimiz Ozodbek Nazarbekov bo'ldilar. Bizni suhbatimizga, ularning javoblariga bo'lgan fikrlarini qoldirishidan kutib qolamiz. Chunki alohida aynan sizlarning fikrlaringizni ham kuzatishlikka va'da berdilar. Musofirda bizni kuzatayotganlar va ashaddiy muxlislari Ozodbek Nazarbekovni ularga nisbatan munosabatlari, tilaklari, xayrlashuv so'zlari. Marhamat. Qadrli muxlislar, mana sizlar bilan qariyb 1 soatdan ko'p, 2 soatdan ham ko'p shekilli ancha-muncha suhbatlashdik. Shaxsan men o'zim ancha bo'lgan ekan bunaqa erkin intervyular bo'lmaganiga. To'g'risi ancha ko'nglim yorishdi. Chunki bilaman, bu mana eng ashaddiy muxlislarim uchun birinchi navbatda eng katta yaxshi sovg'a bo'ladi. Men ham sizlarni yaxshi ko'raman. Sizlarni juda ham sog'inganman. Eng avvalo tilagim yurtimiz tinch bo'lsin. Osmonimiz hamisha musaffo bo'lsin. Yurtimizni eng avvalo tinchligiga ko'z tegmasin. Islohotlarimizni hamma natijalarini ko'rib birgalashib, umuman bugungi jamiyatda mana shu chiqqan yo'limizda toymasdan, qaytmasdan, yiqilmasdan manzilda ko'rish hammamizga nasib qilsin. Rahmat. Salomat bo'linglar. Suratga olgan manzilimiz Ozodbek Nazarbekov ofislari. Kanal nomi Chotki TV kanali, ismim Abdus. Kelasi safar duo qilinglar. Yana ajoyib mehmonlar bilan suhbat qilamiz. Sog' bo'linglar.